Sir. Hikoya. Mustafa Qutlu. Tarjimon Odiljon Muhammad Sharif. Nasim Kutub nashriyoti. Kechasi alla mahalda eshik taqilladi. Borib ochdim. Roparamda shayxim turardi. Yuzidan taralayotgan nurdan atrof charog'on bo'lib ketibdi. Buni qarangki, o'sha tunda bizning dalani sug'orish kerak edi. Kechasi soat 1 dan 15 daqiqa o'tganida suv rosa qimmat edi. Dalaga qizil lavlagi ekkanmiz. Moychiroqni yoqdim, kenja o'g'lim yonimda, yelkamda ketmon, qo'limda kurak. Vaqtliroq yo'lga tushdik. Suvni xanaltidan ko'tarib dalaga buramiz. Qant lavlagini tagi toshdek bo'lib ketgan. O'sha yili biram issiq bo'lgandiki, og'a biram issiq bo'lgandi. Mayli, sug'orishni boshlab oldik. Allohga shukr. Dam u tomonga chopaman, dam bu tomonga. O'g'lim hali kichkina, kurak ko'taradigan ahvolda emas. Chiroqni tutib turishga yaraydi xolos. O'g'limning bo'yi baravar loyga chaplandim. Jiqqa terga botdim. Og'a soat 2 bo'lar bo'lmas ishimiz yengilladi. Hali yana 15 daqiqalik haqqimiz bor. Bir mahal qarasam suv kamayibdi. Shayton odamni tomirda yuradi deyishadi-ku. Jahlim chiqa boshladi. Bizdan keyin suv navbati pahlavon Qodirda. Xanaltida loviya dalasi bor uni. Nima qilib bo'lsa ham 10-15 daqiqa suvni o'g'irlaydi-da. Yo tavba, odamzod nega shunaqa ekani? Hozir borib talashsam 15 daqiqalik suv. 15 daqiqalik deyapman-u, o'sha yili odamlar bu suv uchun bir-biriga o'q uzishga tayyor edi. O'g'limni dalaning nariga boshiga yubordim. La havla va la quvvata. La havla va la quvvata degancha cho'kdim qayrag'ochning tagiga. Tizzamda mador qolmabdi. Qog'ozini chiqarib tamaki o'radim. Huv naridan o'g'limni ovozi eshitildi. Suv kelyapti ekan. Xotirjam bo'lib papirosimni tutatdim. Qodir pahlavon bo'lsa o'ziga biz qant lavlagini qutqardik. Xudoy taolo yana bir soat suv nasib qilsa, bu yilgi hosil tayyor deya ber. Uzala tushib yotib oldim. Bir pas yulduzlarni tomosha qildim. Tanamning har joyidan har xil ovoz kelyapti. Nimayam qilardim, yoshim ulg'aydi axir. Dalani sug'oraman deb charchab qoldim. Maylida. O'g'lim moychiroqni likillatgancha keldi. Bechoraning ko'zlari yumilib ketyapti. Qo'yib bersa shu yerdayoq uxlab qoladi. Uyga qaytdik. Mana shunaqa. Ostonada shayximni ko'rishim bilan tuyqus egilib oyog'imga qarabman. Hal loyi turibdi. Qulog'imgacha qizarib ketdim. O'zot esa kulimsiragancha yelkamni silab qo'ydi. E'tibor berma, dedi. Dehqon degani shunaqada. Ichkariga kirib o'tirdi. Yonida katta birodarlardan 2 nafari bor. Shovqin ko'tarilmasligi uchun bolalarni astagina uyg'otdim. Bir yoqlarga o'zimni uraman ey. Amallab aft angorimni epaqiga keltirib, kiyimlarimni tozasiga almashtirdim. O'zing madad ber, Allohim. Yuragim qinidan chiqqudek bo'lib uryapti. Uyda sichqonlar hassa tayanib yuribdi. Bir ko'za nordan ayron u bir nechta qotgan nondan bo'lak hech narsa yo'q. Eh. Goh ichkariga kirib, goh tashqariga chiqar ekanman, shayxim meni to'xtatdi. O'zingni o'rintirma, dedi. Ko'p o'tirmaymiz. Shayximning bu tashrifida albatta qandaydir hikmat bor. Ichimga sig'may ketyapman. Xonaning bir burchagida qo'l qovushtirgancha kuta boshladim. Ayronni ichishdi. Shayxim yonidagilar bilan allanechuk ko'z urishtirib qo'ydi. Shu topda birodarlar tashqariga chiqmoqchi bo'lishdi. Eshikni ochib, fonusni ushlab turdim. Ayvonga o'tqazdim. Ulardan biri qulog'imga egilib, shivirlagancha mujdali xabarni berdi. Shayximiz sen bilan alohida ko'rishadilar. Shundoq ham majolim yo'q edi. Tizzalarim titray boshladi. Yana ichkariga o'tib, qo'l qovushtirgan ko'yi kuta boshladim. Aytganlaridek bo'ldi. Shayxim men bilan alohida suhbatlashdi. So'z qayerda boshlanib, qayerda tugadi? So'zdan keyin qaysi maqomga, qaysi makonga o'tildi? Bular hol ahliga ma'lum. Shayxim ayvonda kutib o'tirgan birodarlarni ichkariga chaqirdi. Bomdodga azon chaqirilayozgan bir paytda shunday dedi. Mendan keyin postakka siz ko'rib turgan shu zot o'tirdi. Farmon. Yalinib yolvordim. Ko'zlarimdan qondi yoshlar oqdi. Qurboningiz bo'lay, shayxim, menga rahmingiz kelsin. Bu o'ta og'ir xizmat. Mendek faqirning ado etishi dushvor. Axir men qishloqlik bir qashshoq bo'lsam, menda na ilm bor, na hikmat. Ikki og'iz gapni eplab gapira olmaydigan odamman men. O'tinaman, meni bu vazifadan ozod qiling.
Birodarlar orasida qanchadan qancha olimlar, oltinga teng ustozlar bor, dedim. Lekin shayxim qaroridan qaytmadi. Guvoh bo'linglar va qoidaga binoan bay'at qilinglar, deya qattiq tayinladi yonidagi birodarlarga. Ko'zlarimdan oqqan shashqator yoshlar xonamning tuprog'iga to'kilib loyga aylantirdi. O'sha kuni bomdod namozida shayxim lutf ko'rsatib, imomlikka meni o'tkazdi. Yoshlarimdan loyga aylangan yerda sajda qildik. Ko'p o'tirishmadi. Uyimni atirgul isiga to'ldirgancha ketib qolishdi. Shayxim tashqariga chiqishdan oldin ikki yelkamni qattiq siqdi va kulimsiradi. Tushimizda shunday ayon bo'ldi, dedi. Omonatni senga topshirdik. Biror fitna yuz bergudek bo'lsa, aslo tashvishlanma. Mudom birga ekanimizni paromish etma. Himmat istaganga munosib himmat ayla. Undan keyin ortidan nurli izlar qoldirib g'oyib bo'ldi qoldi. Aytganidek bo'ldi. Bir haftaga bormay yuzi so'lg'in gulga aylanib to'shakka mixlandi. Vidolashadiganlariga alvido degach bu foniy dunyodan boqiy olamga yo'l oldi. Og'a o'sha yillarda dehqonchilik qiladigan odam kuchiga ishonardi. Qishloqdagilarning bola chaqasi ko'p bo'lardi. Garchi bog'imiz va dalamiz keng, chorvamiz ko'p hisoblanmasa-da, yaratgan egam farzandlarni ko'paytirib berdi. Shayximiz kabi toq bo'lmaganimiz uchun xonadonimizda qolib dehqonchilikni davom ettirdik. Bir tomondan xonaqoh xizmatini ham zimmamizga olganmiz. Kelib ketuvchilarning son-sanog'i yo'q. Yurtning to'rt tomonidan birodarlar bizning olis va qanchalik olis bo'lsa, shunchalik faqir qishlog'imizga kelib, 1-2 kun dam olishar, himmat so'rashar edi. Albatta so'rashadi, yo'l yo'rig'i shunday. Lekin joy torligidan bezor bo'ldik. Qarasak bo'lmaydi. Suhbatlar va zikrlar bo'ladigan old xonani kengaytirib, yoniga mehmonxona ham solish uchun birodarlar bilan mashvarat qilib ishga kirishib ketdik. Hoji Bayram Vali shunday degan edi. Nogahon ul kentga bordim, ko'rdimki, bunyod etilur, hatto men ham yaraldim tosh u tuproq orasinda. Tog' qishloqlari yu vodiy qishloqlaridan yuzlab odam oqib keldi. Biz bilan birga yelkasida tosh tashib, oyoqlari loyga botib qurilishda qatnashdi. Hovlimizning bir chetiga kamtarona xonaqoh va mehmonxona barpo etdik. Parvardigorning o'zi qo'lladi. Shu bahonada kelib ketganlarning xizmatini qilib qoldik. Yuz qo'llarini yuvishlari uchun suv qo'yib turdik, qorinlarini to'yg'azdik, bor yo'g'imizni sarfladik, yerga bo'yralar to'shadik. Shayximizning himmati bilan bu ishlarning bari tugab, zikrullohni davom ettirdik. Oradan allaqancha vaqt o'tdi. Qishloqchilik, yeganimiz bulg'ur palovi, ichganimiz nordon ayron, ammo dunyo molining halol pokizasi bo'lsin, sunnatga mos bo'lsin dedik. Xizmatni va inomni shu zayilda aqlimiz yetganicha isrof va riyodan qochgan holda davom ettirdik. Biroq har xil odam borda, kimdir do'st bo'lsa, kimdir dushmanlik qilgisi keladi. Hatto o'zini do'st deb ko'rsatgan dushmanlar ham bor. Avvaldan aytilganidek, odamzod o'zini turli hollarga soladi. Biz bir tomonda o'zimiz bilan avvora bo'lib turgan paytda, boshqa tomonda turli fitnalar boshlanib, har tomonga yoyila boshlabdi. Emishki, bizning xonaqohga uzoqlardan Mercedes degan ulovlarida yo'l bosib kelgan, kissalari to'la aqcha bo'lgan porim kiyinganlar ketayotib yuzlarini burishtiribdi. Abgorlikning cheki yo'q, xizmatlar yaxshi ko'rsatilmayapti. Xonaqohda yotganlar qandaladan bezor. Taomlarda mazamatra, suhbatlarda lazzat, zikrullohlarda baraka yo'q, debdi. Birodarlardan kattalari yig'ilishib, fitnani kattalashtirib, xonaqohni shaharga ko'chirishga qaror qilishibdi. Mana shunaqa. Keyinchalik ham qulog'imizga chalingan qanchadan qancha fitna bor. Shayxim omonatni menga qoldirmaganmish. O'sha kecha bizni shunchaki yo'qlab kelganmish. Birodarlar navbati bilan tuzilsa, bizdan oldin bu maqomga munosiblar anchagina emish. Ilmu hunari daryodek mo'l, so'ziyu suhbatiga quloq solishga arziydigan nomzodlar bormish. Hatto ularning orasida Shayxim hayotligida uning amriga shay turib atrofida parvona bo'lgan, kechasi tushida o'zi postakka o'tirganini ko'rganlar ham bor ekan. Omonatni biz qabul qilib olganimizda ular qattiq hayron bo'libdi. Hech ishona olishmabdi. O'sha kecha shayximizning oldida bo'lgan ikki birodarga qayta-qayta qasam ichirishdan ham toyishmabdi. Bu ish ayrim baxti qarorlarga shunchalar og'ir botibdiki, bizni ziyorat qilishni anchagacha ortga surishibdi. Gapni cho'zishning bo'lib o'tganlarni aytishning esa zarari yo'q. Shaharlik birodarlar ustunlik qildi.
ortaga qanchadan qancha nozik odamlar tushdi. Biz postakka o'tirgandan keyin ham bola chaqa, mol-hol ortidan yugurishimiz, belni bog'lab daraxtlarni butashimiz, dalada ekin-tikin bilan shug'ullanishimiz malol kelib qoldi. Ustiga ustak hech kimdan hadiya olarak hatto bir qoshiq yog', bir tutam o't, bir qurush pulni ham qabul qilmaganimiz tillarda doston bo'ldi. Xonaqohimizning nomi qashshoq xonaqohga aylandi. Alla qancha yo'lni bosib kelgan qattiq nonimiz va nordon ayronimizga rozi bo'lgan bo'yra ustida yotgan birodarlar hatto 1-2 kecha ham suhbatimizda qatnashmay qo'yishdi. Xafa bo'lishibdi. O'ylab ko'rdim, xafa bo'lishganicha bor. Kun bo'yi daladamiz, qaytganimizda xonaqohda bizni kutgan mehmonlar shoshilishadi. Nimalarnidir so'ramoqchi, maslahatlashmoqchi bo'lishadi. So'raydigan savoli yo'g'u, shunchaki yuzimizga boqib fayz olmoqchi bo'lganlar ham bor. Eh, xom emasmizmi? Charchab qolamiz, kallay saharlab turamiz, u yoqqa chop, bu yoqqa chop ish bilan bandmiz. Yarim kechaga yaqin ko'zlarim yumilib, tilim aylanmay, ovozim chiqmay qoladi. Shunday uyqu bosadiki, asti so'ramang. Bizga o'xshab tirikchilik o'tkazishga qiynaladiganlarning kattagina dargohni boshqarishga kuchi yetarmidi? Ustiga ustak so'zamol emasman. Haq taolo qancha nasib qilgan bo'lsa, ulug'larimiz va shayximizni suhbatlardan qancha o'rgangan bo'lsak, shularni birodarlarga yetkazadigan bo'ldik. Odob, axloq va yo'l-yo'riq o'rgatish yuzlarni haqiqatga burish va dunyoni qalbdan sug'urib tashlash uchun so'zga ko'p ham hojat yo'qligini hol ahli bo'lganlar biladi. Bizdan birodarlarga o'tadigan himmatning qadrini qalb ko'zi ko'rguvchilar anglaydi, ammo aytdim-ku, har xil odam bor, tanish, notanish bor. Bizni ko'rgani kelganlar, tadbirkorlar, tijorlar bor, davlat xodimi, siyosatchi, hatto zobitlar ham bor. Ichimizga g'am tushdi. Uyquni ham, ishni ham unutdim. Kecha-yu kunduz shayximdan himmat kuta boshladim. Shaharga ko'chish fikri menga hech ma'qul kelmayapti-da. Biz bu ahvolda o'zimiz bilan o'zimiz ovora bo'lib turgan bir paytda birodarlarning kattalari shaharda yer topib, xonaqoh qurilishini boshlab yuborishdi. Buni xabari bizga ham yetib keldi. G'amim bir edi, ikki bo'ldi. Bahonasi yo'q fitnaning o'zginasi. Nima emish, qurilish shundoq ham behuda dunyoviy ishmish. Bunday ish bilan meni ovora qilgilari kelmaganmish. Shunday qilib boshimiz uzra aylanib yurgan fitna bir kuni yelkamizga qo'ndi, qo'ydi. Bir kechalik ruxsat so'radim. Yaratganga tavallolar qilib payg'ambar alayhissalomdan shafoat so'rab, shayximning himmatini kutdim. O'sha kecha imtihondir, qabul qilgaysan deya lutf bo'ldi. Qalbim taskin topib uxladim, janobi haqqa shukronalar keltirdim. Lekin uyimga, o'chog'imga, toshimga, tuprog'imga ko'zimda yosh bilan qaraydigan bo'ldim. Axir vatandan ayro tushadigan bo'lib turibmiz-da. Amirga itoat etib xo'p bo'ladi dedim. Bu qarordan so'ng qancha qarshi chiqsam-da birodarlarning kattalari va aqchasi mol bo'lganlari shanimizga yarashmaydigan isrof bilan qishlog'imizda avval hech kuzatilmagan, xonaqohimizda bo'lmagan ziyofat uyushtirishdi. Kayfiyatim tushib ketdi. Ziyofatga yig'ilganlar har xil o'yga bormasin, ko'ngillari ranjib qolmasin deb 1-2 luqma olmoqchi bo'ldim. Og'zimga solishimni bilaman, luqma tomog'imga tiqildi qoldi. Sababi xol ahliga ma'lum. Dalayu bog'ni, qishloqning toshiyu tuprog'ini, borisiyu qushini oxirgi marta ziyorat qilib, har biridan rozi rizochilik so'radim. Shunisi aniqki, ota-onamizdan bizga meros qolgan ahvol o'zgarmoqda va unga qaytish endi bizga nasib bo'lmaydi. Xonaqohni qishloqdagi birodarlardan biriga qoldirib, ota hovlini tark etdik. Xuddi kalish kiyib yuradigan, yuzi oftobda kuygan qishloqlik emas, suvsar mo'ynali shahzoda kabi bizni qo'ltiqlab Mercedesga mindirib shaharda barpo etilgan xonaqohni oldiga tushirishdi. Og'a, hayron qolmaslikni iloji yo'q. Sizlar shuncha pulni halol yo'ldan qanday qilib topdingiz-u, xonaqohning devorlari, gilamlari uchun sarfladingiz? Gilam shunchalar yumshoqki, oyog'ing ko'milib qoladi. Devorlarga taxta qoplangan, tahoratxonaga marmarning eng yaxshisi ishlatilibdi. Zikr uchun ajratilgan xonaning bir burchagidan ikkinchi burchagining arang ko'rish mumkin. Ko'rmagan bo'lish ham qiyinda, bir chetda angrayib turib qoldim. Xonaqohni adog'ida oilamiz uchun ham mana shunday hashamdor uy barpo etilibdi. Hech bir kamchilik qoldirmay, ichini to'ldirishibdi. Xonaqohga keladigan mehmonlar uchun ikkinchi qavatni ko'tarishyapti. Ustalar, mardikorlar, odamlar aradig ishlayapti. Har tomonda chiranish, hashamat, bayramona kayfiyat, hamma uchib yurgandik.
O'sha kuni bizga ajratilgan uyga joylashdik. Qishloqdan olib kelgan buyumlarimizni bir xonaning burchagiga qo'ydik. Eh, buyumlar. Qanchalar bechora, qanchalar mahzun, qanchalar begona, qanchalar g'arib. Yangi joyda qanchalar bezovta. Biz ularni qaytib umuman ishlatmadik. Faqir birodarlar ishlatishi uchun qishloqqa qaytarib yubordik. O'sha kecha, ya'ni biz uyga joylashgan kecha tush ko'rdim. Tushimda men Hazrati Muaviya emishman. Shomda Islom davlatining ilk saroyini qurdirayotgan emishman. Hazrati Abu Zar G'uforiy barpo etilayotgan saroyda men bilan aylanib yuribdi. Birdan to'xtab, qat'iy ohangda shunday dedi: "Agar bu saroyni xalqning puliga qurdirayotgan bo'lsang, bu zulm. Agar o'z pulingga qurdirayotgan bo'lsang, bu isrof." Uyg'onib ketdim. Jiqqa terga botibman. Butun badanim titrayapti. Ayolimni uyg'otib, ignimdagilarni almashtirdim. Bechora meni ko'rib, ahvolim menikidan battar bo'ldi. Anchagacha kuf-suf qilib o'tirdim. Yaratganga sig'inib, payg'ambar alayhissalomdan shafoat, shayximizdan himmat so'ragach, boshimni yana yostiqqa qo'ydim. Bu gal shayximizni ko'rdim tushimda. Hazrati Abu Zar G'ufori to'g'ri aytdilar, ammo men ham haqliman, dedi ul zot. Qishloqdagi eski odamlarga eski usulda xizmat qilish oson. Fitnalar in qurgan shaharda yangi odamlarga murshid bo'lish esa mushkul. Ko'ramiz nima bo'larkin. Shunday qilib, qanday og'ir imtihonga uchraganimiz ayon bo'ldi. Ba'zi qismlarni so'zlab berayin, toki o'qib tenglaganlar ibrat olsin. Men ham xonadonimiz ahli ham qo'limizni sovuq suvga urmaydigan bo'ldik. Birodarlar xalqasi kengaysin deb har kecha boshqa uyga, har mavsumda boshqa diyorlarga mehmon bo'ldik. Taklifni rad etib bo'lmaydi yoki oldimizga qo'yilganini yemasak bo'lmas deb qush sutiyu mayiz tanovul qilaverib semirib ketdim va nafasim siqadigan bo'lib qoldi. Shaharliklar juda ham mushkul odamlar bo'lar ekan. Savollari juda ko'p ekan. Shuncha pulim bor, bu pulni qaysi ishga tiksam men uchun xayrli bo'ladi? Eng ko'p so'raladigan savol shu. Musulmonlardan o'ngchi yoki so'lchi bo'ladimi? Kelinim, kuyovimiz bolani ko'paytirmoqchi emas. Homiladorlikning oldini oladigan vositalardan foydalanish joizmi? Ishlab chiqargan moddalarimizdan sotilmay qolib ketganlari yoki eskirib qolganlari bor. Bularni zakot sifatida bersak to'g'ri bo'ladimi? Shunday zamon keladiki, kishi mol dunyoni qayerdan topayotganiga ahamiyat bermay qo'yadi. Halolmi, harommi, farqi bo'lmay qoladi degan hadis bor. O'sha zamon keldimi? Bozorda margarin degan yog' sotiladi. Unga cho'chqa yog'i qo'shilgan bo'lishi mumkin degan shubha bor. O'sha yog'ni ishlatish mumkinmi? Ayollarimiz, qizlarimiz unday o'ranishsinmi yoki bunday? Tabobat ancha rivojlanib ketgan. Bir odamning yuragini boshqa odamga ko'chirib o'tkazishyapti. Bunda iymon ham ko'chib o'tgan bo'ladimi? Allohga shukr, shahrimizda ulug' shayxlar bor. Bir masala haqida ba'zilari unday, ba'zilari bunday deydi. Sizning fikringiz qanday? Ilmim ozligini avval ham aytgandim. Shu bois o'sha birinchi kechada shayximizga qancha yalinib yolvordim, qancha ko'z yoshi to'kdim. Biroq vaqt o'tishi bilan bo'ladi deyildi. Bo'ladiganlar ham xayr bo'ladi deyildi. Yuragim siqildi. Bunda ham xayr bor ekan. Chunki ish aylanib o'rgilib siyosatga taqaldi. Birodarlarning kattalari saylovda falon partiyani qo'llab-quvvatlamoqchi emish. Ko'plari bu partiya ro'yxatining avvaliga allaqachon yozilib ham olishibdi. Aytildiki, bu partiyaning raisi ham kelsin. Hech yo'q, shayximizning bir qoshiq sho'rvasini ichsin, qo'lini o'psin. Qaysi tomondan qaralsa ham bu ishning son-sanoqsiz foydalari bor. Ham xonaqohimizning obro'yi oshadi, ham birodarlarning ishi yurishadi. O'sha oqshom partiyaning raisi bir nechta odami bilan kelib, meni ziyorat qilmoqchi edi. O'rnimdan turib xonaqohni aylandim. Xuddi Hazrati Muaviya va Hazrati Abu Zar G'uforiy saroyini aylanganidek. Tayyorgarlik avjida, go'yo jannatdan xush xabar kelgan. Bo'yim baravar ko'zguda aksimga qarab, salla chopon kiygan, soqolli, haybatli odamni ko'rdim. Oftob ko'rmaganimdan tanam oqarib, yonoqlarim pushti rangga kiribdi. Qo'llarimga qaradim, dumboqlashib ketgan. Ko'zguda o'zimga tikilar ekanman, shunday bo'ldiki, qalbimning ichiga ham razm soldim. U yerda nimalar ko'rganimni ayta olmayman. Hol ahli biladi. Choponimni yechdim, sallamni ohista yerga qo'ydim. Xonaqohdan chiqib ketdim. Ortimdan shayx g'oyib bo'ldi deyishibdi. Karomatlarimni gapirib tugata olishmayotgan emish. Hatto kitob qilib yozib sotishni boshlashibdi. Lekin bularni bari fitnani to'xtata olmabdi.
Hamma bir-biridan kimga qo'l berildi deb so'rabdi. Allohdan qo'rqmaganlar esa menga deyishgancha borishibdi. Bizning xonaqoh bir nechta xonaqohga bo'linib ketibdi. O'tmishning axlat chelagi. Agar bir kuni bu yurtda qora parda yirtilib, haqiqatlar o'rtaga chiqa olsa, aytiladigan birinchi gap shu bo'ladi. İki nuqtani qo'ygan payt ingichka gardishli ko'zoynak taqqan malla soch, yuzini sepkil bosgan qiz qiyo ochilgan eshikdan mo'ralagancha ovoz berdi. Sizni boshliq chaqiryapti. Choydan endigina bir xoplam ichgan, sigaretasini hozirgina tutatgan edi. Yuzini burishtirdi, yana bir xoplam choy ichgach o'rnidan turdi. Mashinasi ustaxonada bo'lgani bois o'sha kuni ishga avtobusda kelgan edi. Avtobusga chiqish uchun navbat kutdi. Olomonga aralashib allaqachon esidan chiqib ketgan ter hididan nafas oldi. Bularning bari yuragini siqa boshlagan ediki, avtobusning orqa tomonida boshini oynaga suyagancha uxlab qolgan bolani ko'rdi. 13-14 yashar edi u, balki kattaroq ham bo'lishi mumkin, lekin ramaq jon edi. Malla soch edi, ko'zlari ko'k, xoynahoy. Egnida yoqasining yag'ri chiqib ketgan ko'ylak. Tepasida bir tutam sochi tikka bo'lib qolibdi. Xuddi yotgan joyidan qanday turgan bo'lsa, tashqariga shunday chiqqandek. Uyquga to'ymabdi. Bu bola torgina jez sexlardan birida. Ha, o'sha ikki qavatli zinadan pastga tushganda joylashgan havosiz va chang to'zonga to'la sexda ishlaydi. Xayolida bolaning hikoyasini yoza boshlaganini sezib qolib, ma'yus tortdi va nigohini oyna ortida zapillab o'tayotgan manzaraga, ayniqsa peshlavhalarga qaratdi. Bo'lmadi. Bolaning ingichka va kir bo'ynida tez-tez o'rayotgan tomir xayolidan bir zum bo'lsin ko'tarilmayapti. Tomir misan tomir. Tomir. Mana senga tarsaki. Yana bola tomonga o'girilgan ediki, orasiga pomidor qo'yilgan chorak non, Turkiyada chiqarilgan jinsi shim, buryusli usta otam aytdiki deya siniq ovozda davom etgan tushunarsiz jumlalar, plastmassa dastali qora burgut bayrog'i, minibuslar bor molini 500 liradan sotadiganlar, kichik jayronlarning orasiga tushib qoldi. Nuqul shunaqa bo'ladi. Kichik jayron turkiyalik qo'shiqchi ayol. Bu o'rinda uning rasmlari nazarda tutilayotgan bo'lsa kerak. Shu bolaga kim biladi, balki o'xshashiga uchraydi. Keyin tezgina keladi, gazetaga qog'ozni ishtiyoq bilan joylashtiradi, mashinkaga va nuqul bir xil so'zlarni yozadi. Agar bir kun bu yurtda boshliq stolga o'tirib olibdi, ko'zida oxirgi paytda urfga kirgan bog'ichli ko'zoynak, oyoqlarini kursiga qo'yib olgan, qo'lida qandaydir qog'oz, eshikdan kirishiga salom berishiga, meni chaqirtirgan ekansiz deyishiga bir qor nazar tashlab, boshi bilan burchakdagi o'rindiqqa ishora qildi. O'tirgancha kutdi. Boshliq o'qidi. Aslida mashinkada yozilgan yarim sahifalik matn. Xonadagi jimlik cho'zildi. Keyin boshini silkitib, ko'zoynagini ko'ksiga tushirdi. Aylanma kursisida aylandi. Qo'lidagi qog'ozni aerodromdek keng stoliga itqitdi. Oppoq tishlarini ko'rsatib kuldi. Xo'sh, bu xushning ma'nosi ko'p. Nimalar qilyapsan? Ya'ni qilib yurgan ishlaringni bilaman. Hamma joyda gap yetkazadiganlarim, josuslarim bor. Degan ma'noda gapirdi. Nimalar yozyapsan? Yozman o'tkazib yuborganim yo'q. Degan ma'noda gapirdi. Hozir nimalar bilan bandsan? Ingichka gardishli ko'zoynak taqqanidan malla soch yuzini sepkil bosgan qizga mayling bormi? Oqshomlari qayerga borasan? Menga aytadigan qiziqroq gaping bormi? Va hokazo. Eng ishonchli yo'lni tanlagan holda javoblarga o'tdi. Mashinam ustaxonada, bugun ishga avtobusda keldim. Istanbulda yashab bo'lmay qoldi. Yo'ldagi tiqinlar, havo issiq. Iskabining oralari. Eski Istanbul suv va kanalizatsiya boshqarmasi. Boshliq o'rnidan turdi. Trubkasini kuldonga taqillatib tozaladi. Xonada u yoqdan bu yoqqa yura boshladi. Gapirishdan to'xtamasligi kerak. Unga musiqa misoli yoqayotgan bu so'zlashuvni davom ettirishi zarur. Gapni cho'zsinki, boshliq trubkasini yoqishga urinayotganida aytadiganini aytib olsin. Shayxni oldiga borib turibsanmi? Anchadan beri borganim yo'q. Nega?
Shayxning huzuriga borish hayotimda haqiqiy o'zgarish, inqilobni boshlab berish kerak. Bir joydan turib boshqa bir joyga borishimiz kerak emasmi? Hayhot. Yo Fayz to'xtab qolibdi yoki biz. Men Fayz qaytib nasib bo'lmaydigan chuqurga tushib ketdim. Eh. Mayli, bu oqshom bor. Partiyaning yangi raisi bir necha kishi bilan birga keladi. Yoningda ovoz yozadigan maxfiy jihoz bo'lsin. Gap so'zlarni yozib olishning katta foydalari bor. Fikr bildirma, ayniqsa mening fikrlarim to'g'risida umuman og'iz ochma. Men yo'qman, tushunarlimi? U yerda gazetaning emas, xonaqohning vakili sifatida qatnashasan. Lekin bu ish his-tuyg'ularing va fikrlaring o'zingda qolsin. Ertalab hisobot berasan, qisqa bo'lsin. Qo'limda nima bor o'zi? Haya. Kalit ilgich ekan, terlab ketdim. Qiziq, yuzim qanday ekan? Oqshom o'sha yerda bo'laman. Men kimman, nima qilyapman? Bugun nima yozasan? Sal qolsa, agar bir kun bu yurtda deb yuborardi. Kechagi maqolamning ikkinchi qismini, inflyatsiya. Yaxshi, bir hafta umuman siyosat haqida yozma. Iqtisodiyotni davom ettir. Yoki san'at haqida yoz. Anavi festival uchun qalay. Bo'ladi. Kelishdik. Yana oppoq tishlar uzatilgan qo'l antiqa uzuk, yuzi qizarib ketgan yuragi tez-tez uryapti. Oyoqlari qaltiragancha yo'lakka chiqdi. Hech kimga ko'rinmasa bo'lmaydimi? Qo'l siltab ketib qolsa. Ha, bu nechanchi marta qizarish? Qayerga boradi? Oxirgi umidini xonaqoqning marmar zinalarida qoldirib ketmaganmidi? Xonasiga yetib bormasidan yo'lini yana sepkilli qiz to'sdi. Mehmoningiz bor, dedi past ovozda. Hozir mehmon kutishning mavridimi, kim o'zi? Ismini aytmadi, yaqin do'stingiz ekan, kutaman, dedi. O'tiribdi kutib. Kim bo'ldi ekan? Kim u yaqin do'st? Mashinkadagi qog'ozni ko'rmasindi. O'sha yarim qolgan gap. Yaqin do'st qolmadi o'zi. Atrofida nuqul sizdan, bugina bizdan, bugina qabilada muomala qiladiganlar. O'zi ham shunday, hatto ustasi farangidan. Do'stlik degan narsa hu 17 yoshlik paytda qolib ketgan. Qiziq, hozirgi 17 yoshliklar nimalar bilan band? Do'stlik 17 yosh yuzining qizargani haqidagi o'ylardan bir amallab qutulib xonasiga kirdi. O'qtoyku, bu litsidoshi galstuk taqib olibdi. Egnida bu yil urfga kirgan ikki yog'i tugmali kulrang kostyum. Kattagina qorin qo'yibdi. Holbuki boksga qiziqardi. Kamini bokschi O'qtoy deb maqtanardi. Laqabi ham bor edi. Ha, nima edi? Tirjayishib ko'rishdi. Qayerdan paydo bo'lding? Qaysi shamol uchirdi? Qorinni qara, qorinni. Sochni to'kib olibsan-ku, kal bo'lib qolibsan. Tegma ildizi to'kilib ketadi. Topdim, uning laqabi tentak edi. Bokschi bo'lgani uchun o'tgan ketganini tek qo'ymasdi. O'shir ovozingni tentak deb o'shqalardi. Boshqalarga tentak deyaverib, oxiri o'zini laqabi tentak bo'ldi. Tentak O'qtoy. Gapir tentak, nega kelding? Kostyumini yechib o'rindiqqa yastanib oldi. Qahva ichmoqchiligini aytdi. Uning ham tuflisi yaltilayapti. Galstugini bo'shashtirdi. Takalluflarcha gapiryapti. Maktab xotiralaridan gapirib, vaziyatni yumshatmoqchi, o'zicha yaqinlikni orttirmoqchi. Maqsadga o't, maqsadga. Bir muddat ishlari yangi ochgan shirkati to'g'risida gapirdi. O'zini kamtar tutyapti. Keyin yurtdagi iqtisodiy holatga o'tdi. Qo'shimcha moliyalashtirish, eksport kredit, taxtaqala va hokazo tafsilotlarga to'xtaldi. Bu Galvars litseyni amallab tugatib olgandi. Keyin bir xususiy oliy maktabga kirdi. O'sha yillarda diplomni pulga tarqatishardi. Pichoqqa sob bo'lmaydiganlar bo'lim boshlig'i, vazir o'rinbosari, shirkat mudiri lavozimlarga ko'tarilib ketdi. Bu mamlakatning ahvoli nima bo'ladi? Shu payt ko'zi mashinkadagi qog'ozga tushib qoldi. Agar bir kun bu yurtda tentak O'qtoy, sen mashhur yozuvchisan endi, deb maqsadga yaqinlashdi. Maqolalarini har kuni o'qishini, faxrlanishini aytdi. Rafiqasiga, bolalariga, hamkasblariga ko'rsatarmish. Keyin esa biz o'zimizni savdoga urib, bu ishlardan uzoqlashib ketdik, deb quyi pardadan boshqa maqomga o'tdi. Ortidan biror kun bizning shirkatga kelsang yaxshi bo'lardi-da, kechki payt bo'g'ozda aylanardik, deya ko'tarinkilik maqomiga o'tdi. Ustomon bo'lib ketibdi, ablah, savdolashishni o'rganibdi. Og'zini katta ochib, qorani uchini chiqardi. To'plab qo'yganing bordir, sen ham shirkatimizga qo'shilsang-chi. Vazir o'rinbosari bilan orang yaxshi ekan. Qani-qani bilamiz, har kim o'z ishining ustasi.
Uchrashuv belgilatib bersang, bilasan, bu ishlarni aslida partiya orqali chiqsak ham bo'lardi, lekin u yerda dardimizni allaqancha gapirmasga tushuntirishimizga to'g'ri keladi. Nima keragi bor, shunday emasmi? Shuncha yillik do'stmiz, gapimni yerda qoldirmas dedim. Terini artdi. Yana bir finjon qahva so'radi. Namoyishini tugatdi, yengil tortdi. Men bu oqshom cho'ntagimda yashirin ovoz yozish jihozi bilan qayerga boraman? Axir mashhur jurnalistman endi. Shuhratimni orttirishga boraman. Tentak o'qtoy ketdi. İki nuqta butun ulug'vorligi bilan ro'paramda turibdi. Keyinroq yoshlar keldi. Maqolamni yoza olmadim. Ularga ham qahva taklif qildim. Ichkaridagi do'stlarimizning ahvoli juda yomon og'a, deyshti ular. Ovoz yozish jihozining batareyasini almashtirishim kerak. Telefon jiringlab qoldi. Yozganlaringdan uyalyapsanmi? Degan bo'g'iq ovoz eshitildi. Uzundan uzoq gapirdi. Go'shakni boshim va yelkamning orasiga tiqishtirib sigareta tutatdim. Og'a bu azob-ku, dedi yoshlar. Go'shakning nariga tomonidagi odam so'kina boshlab yubordi. Sepkilli qiz eshik ortida turib g'alati imo ishoralar qilyapti. Yoshlar ketdi. Ichkariga darozgina qomati kelishgan chiroyli ayol kirib keldi. Bu haqida bo'lmag'ur mishmishlar chop etilibdi. Sudga bermoqchi emish. Bir oyog'ini ikkinchisining ustiga qo'ygan edi, etagi ochilib ketdi. Eshik ochiq qolgan ekan, tahririyatdan kimdir to'g'ri kirib keldi. Meni ayol bilan ko'rishi bilan ilkiz to'xtadi-da, kuydirilgan kalladek tirjayib. Keyinroq kelaman deb imo qilib chiqib ketdi. Boshliq qo'ng'iroq qildi. Ketishdan oldin yana bir marta uchrashishim kerakmiş. Qishloqdan bir savat meva, bitta idishda asal yuborishibdi. Bir kuni avtobusdagi mallasoch bola bilan qishloqqa ketyapman ekan. Yoz emish, havo juda issiqmiş. Ha, juda issiq bo'lsa kerak, kelishgan qomatli ayol koftasining yana bitta tugmasini yechdi. Mallasoch bola bilan sigirlarga minib olib, Botana suvli daryoning nariga sohiliga o'tmoqchiman. Ayolni meva bilan mehmon qildim. Iltimos, bitta intervyu uyushtirsak, deya iltimos qildi. Partiyadan obro'li odamlar kelib qolgani uchun ayol ketishga majbur bo'ldi. Obro'li odamlarni obro'lari uchun eshitib o'tiribman. Menga nasihat qilishyapti, hatto qanday maqola yozishim kerakligini o'rgatishyapti. Meni oqshom kutmoqda. Mashinkadagi qog'ozni Ya'ni yarim qolgan gapni sug'urib oldim. Asta-sekin g'ijimlab yumaloqladim. Devor tagidagi chiqindi chelagiga qarab otdim. Devorga tegib chelakka tushdi. Siyosiy qarash. Eshikdan chiqishi bilan eshikbonga duch keldi. Sharaf afandi supurgisining uzun sopiga tayangancha o'ylanib turardi. Kim biladi nimani o'ylayapti ekan. Uni ko'rish bilan nim tabassum qildi. Sal qadrini rostladi. Bo'ldimi bor hurmati shumi? Seni shu uyda qo'llab-quvvatlaydigan kim bor o'zi? Eshikbonlarning ismi Nuqul Tursun bo'ladi. Filmlarda ham, seriallarda ham, lekin biznikining ismi Sharaf. Juda sozda, ham ismini Sharaf, ham necha yildan beri ishlayotgan joyingda kimga qanday muomala qilishni bilmaysan. Axir kechagina uy boshqaruv kengashi yig'ilishida eshikbonga bayram sovg'asi sifatida har xonadondan 1000 liradan to'plash taklif qilingan. Bu esa vaziyatga aralashgan holda bu pulni 1500 liraga ko'targan edi-ku, eh. Lekin faqir Sharaf afandi buni qayerdan bilsin-ki, unga munosib hurmat ko'rsatsin. Bilmaydi-da, kimlar uning tarafini olishini bilmaydi. Bildiradi albatta. Hamma narsaning vaqt soati bor. Kun kelib Sharaf afandiga buni yotig'i bilan tushuntirib qo'yadi. U esa kimga qanday muomala qilish kerakligini yana o'shanda bilib oladi. Osilib oldida shu eshikbonga Ya turkchami o'zi bu osilib olmoq? Har kim duch kelgan joyda ishlatib yotibdi buni. Til masalasi. O'tsinmi shu til masalasiga yoki o'tmasinmi? O'tmaydi albatta, mavrida emas, lekin rahmatlini eslamay ham bo'lmaydi. Qo'ngchilar meni tushunmaydi, so'lchilar esa begona, menga yaqinlashmaydi, deya shikoyat qila-qila narigi dunyoga ravona bo'ldi. Rahmatli mutafakkir hayajonlanib, g'azabi qo'zir o'tirgan o'rnidan sakrab turib, sariq qahrabo tasbihini bir kaftiga o'rgancha hayqirardi. Til nomus demakdir. Xalq ta'limi vazirligida ishlagan paytlari til bo'yicha ko'p harakatlar qildi. Kengash to'plagan edi, lekin bizning shu rasmiy olimlar bor-ku. Yo'q, bular bilan bir ish qilib bo'lmaydi. Qilib bo'lmasligini esa juda kech tushundi. Havo yaxshi, odamga yoqadigan salqin. Qani ketdik, deyayotganga o'xshaydi. Nima qilishini bilmay turdi pichi.
Shu ajoyib havoda mashinani garajdan olib chiqasan, u yoq bu yog'ini tekshirasan, o't oldirasan, keyin ko'prikdan o'tib navbatga turasan. Arziydimi? Tasavvur qilishni o'zi yoq terlatib yuboradi. Shu yerdan sohilgacha piyoda yurib borsa-chi, o'ngu chapida uchraganlarga salom bergancha. Sharaf afandini ham til masalasini yu mashinani ham ortda qoldirdi. Gullay boshlagan kashtan daraxtlarining soyasida ildamlayapti. Do'kon oldida baqqollar. Hech birini tanimaydi, ular ham uni tanimaydi. Nima bo'ldi bu mavziga? Avvallari shlyapasini salgina ko'tarib, boshini salgina egib, salgina kulimsirab qo'ydi. Ortidan pichir-pichirlar boshlandi. Kim o'zi bu? Ya tanimaysizmi? Yo'q. Advokat Halimbek-ku, deputat. Ha, ya, vazmingina odam. Eh, bir to'da betayin hamma narsani alg'ov-dalg'ov qilib yubordi. Mana endi guruchdan kurmakni ayirib ko'r. Aqalli shakarchi Lutfi birov ko'rinsa-da, bu yerni eskilardan bir-ikki og'iz gaplashardi. Gap so'zlardan xabari bo'ladi uning. Veteranadan ichkariga qaradi. Yaxshi ko'ra olmadi. Yo'q. O'g'limi, kuyovimi, soch-soqoli o'sgan bir yigit. Rastani ortida turibdi. Kirib so'rasinmi? Birdan seskanib ketdi. Bu yigit nima xizmat deb so'rab qolsa-chi, voz kechdi. Shundoq ajoyib tongda hech kimga salom bera olmadi. Yo'lida davom etdi. Hobbo. Mirlik kamol. Bu nimasi? Sabilni yarmini somsapazga berishibdi. Uni peshlavhasi esa yarimda qolib ketibdi. Ko'rinib turibdi. Izmirlik kamol bo'lishi kerak. Boshidagi plastmassa harflarini ikkitasi tushib qolibdi. Yopishtirib qo'yishga erinishibdi. Yo tavba. Shu ifloslikka qara. Shu marmarlar, shu sariq temir panjaralarning ahvoliga qara. Nega bunday qilishadi? Ota-bobolarimizdan qolgan yodgorliklarga shunday qaraymizmi? Mayli, bugungi til bilan ataylik. Sayyohlik obidalari. Yo'q, yo'q, yaxshilik alomati emas bu. Marmar sabillarni yog' bosgan somsapazlarga topshirib qo'ygan. Na kutilgan rivojlanish bo'ladi, na ilgarilash. Shu chiroyli sabilning ichida marmarga o'yilgan atirgullar, chinnigullar ichida gulfurush bo'lsa bo'lmasmidi? Gullarni ortida turgancha kelgan ketganlarga tabassum qiladigan, o'rta yoshdan sal o'tgan istaralikkina ayol sotuvchi bo'lsa. Haligi reklama roligida bor-ku, yonidagi nozikkina qizning iforidan boshi aylangan yigit uzun sochini o'ynatgancha yugurib gulfurushga keladi va bir dasta binafshani olib ortiga qaytadi. Xuddi o'shanday. Aynan gulfurush bo'lishi shart emas. Kitob furush ham bo'lishi mumkin. Gulmi, kitobmi, farqi yo'q. Lekin kim bosh qotiradi bu borada? Qaysi mutasaddi, qaysi idora? Tabassumi ayyorona tusga kirdi. Ana endi ko'r. Mayli, shu yo'l davomida tanishlardan hech kim uchramasin. Hali o'lgani yo'q. Qari bo'rilarning eshigini taqillatadigan topiladi. Tabassumi tobora yoyilayotib birdan burishib ketdi. Mana shunaqa. Bo'ri qarasa itga masxara bo'larmish. Mayli, shu bo'rini bir chetga qo'yib tursin, sohilga kelib qoldi. Maydon juda gavjum, xuddi dengizdek ko'pira toshiyapti. Bir g'alag'avor, bir hayajon. Ter, qulog'i shang'illayapti. Eh, o'sha kunlar. Joromning oldida saylov hududini shu shukuhli manzarasidan faxrlangan holda ko'zlari porlagancha ketib boryapti. Xavfsizlikni ta'minlash uchun politsiyachilar, xodimlar janobning olomoni yoritib o'tib minbarga yetib borishni ancha vaqt oldi. Tushib chiqish paytida xonim kiygan paypoqning rezinkasi bo'shashib ketdi. Dahshatli olqishlar, rang-barang pufakchalar uchyapti. Plakatlar, partiya bayroqlari. Xonim terlab ketdi. Darrov soyabon toptirib shaxsan o'zi taqdim qildi. Hatto bu bilan kifoyalanmay bir muddat o'zi ushlab turdi. Xonim to'lqinlanib ketdi. Bu mehribonchilikni janob payqamay qolmagandir. Albatta, hammaning o'z uslubi bor. Janobning mahrami asrori bo'lish uchun mijoziga mos yo'lni tanladi. Minbarda turgan grafindagi suvni ham e'tibordan chetda qoldirmadi. Zero janob toshdelen suvidan ichadi nuqul. Koshki stakanni changini tozalash kerak edi. Shuncha tayinlagan edi-ya. Janob gapirgani sayin gapirar, olomonning olqishlashidan zavqlanar, nutqiga oddiy odamlar tushunadigan latifalar qo'shar edi. Bu sayi harakatlar samara berib, o'sha hududda muvaffaqiyatga erishdi. Janob uning peshanasidan o'pib qo'ydi. Bu o'pishdan vazir lavozimni chiqarmidi? Dushmanlari shuni o'ylayverib adoyi tamom bo'ldi, lekin u biladi.
Janob nimani qachon, nima uchun va qanday qilishni bilishini biladi. Shuncha yil mahrama asrori bo'lib yurdi. Vazirlardan ham toshi og'irroq uning. Mavqe degani kursi degani emas. Ahmoqlar yuguradi kursining ortidan. Muhimi so'zi o'tadigan bo'lishi. Hammaning o'z uslubi bor. Albatta, u paytlar siyosatni o'ziga xos zavqi bor edi. Ertalabdan kechqurungacha hamma narsa o'zgarib qolmasdi. Barqarorlik bor edi. Taraflarning va tarafdorlarining soni oz edi. Masalan, u har ikki tomonga ham daxldor bo'ldi. Uchinchi tomon paydo bo'lishi bilan daxldorligi u yerga ham ko'chdi. Lekin bir marta g'isht qolibdan ko'chishi bilan, ya'ni shu maydonni hozirgidek yoymachalar to'ldirishi bilan mezonni yo'qotib qo'yishganmidi? Yoki ko'prik ostidan oqib o'tgan suv ko'tarilganmidi? Yangi rais. Hozir shu urf bo'ldi Amerikacha, ya'ni nuqul rais deyishadi. Hatto o'zaro xo'jayin deydiganlar ham bor. Avval aralash, quralash qilamiz, keyin yig'ishtirib olamiz, bo'ldi, dedi. Keyin qo'shimcha qildi. Nuqul bir buzuvchi bilan bir bu bir qutqaruvchi va ko'pgina qutqarilganlar shunga o'xshash. Ex, bungacha chakki emasdi. Bu narsalarni uning o'zi ham tushunadi, shukr. Keyin bir narsalarni ming'irladi yangi rais. Shunday qilib hamma o'z o'rnini topadi, dedi. Tushungan odam beri kelsin. Xo'p, bizni joyimiz qayerda? Milliy hokimiyatning o'rni qayerda? Hamma qahqaha otib kulyapti. O'zlariga inglizcha atamalar qo'shib, yana ham aniqroq gapirishga urinishayotgan go'yo. Milliy hokimiyatmi? U o'z o'rnida turibdi, afandim, buning nimasiga hayron bo'lish mumkin? Yaxshimi? Mana shu tilimizga yopishib qolgan rasvo turkcha bo'ladi. Yaxshimi, bo'ldimi, voy siz yoymachilaring. Paroxod yaqinlashar ekan, gazeta jurnal do'konidan bitta gazeta oldi. O'z-o'zidan birinchi darajali o'rindiqlar joylashgan zalga qarab qadam tashladi. Paroxodlarga daraja farqi qolmadi. Daraja farqi qayerda qoldi o'zi? Buni hech o'ylab ko'rmagan ekan. Zero u tafakkur qiladigan odam emas. Shu gazetaga ko'z tashlasin-chi. Bugun turk iqtisodiyoti duch kelgan asosiy muammo sur'atini tobora orttirgan holda t bitta bo'ladimi yoki ikkitami? Demak, asosiy maqolalarni yozayotganda imlo lug'atiga qarashmayapti ekan. Davom etayotgan inflyatsiya hisoblanadi. Inflyatsiya keltirib chiqargan asosiy muammolarni asosiy muammo. Asosiy muammo obbo. Quyidagicha sanab o'tishimiz mumkin. Inflyatsiya narx mexanizmining samarali resurs taqsimoti funksiyasini buzyapti. Va iqtisodiyotda resurs taqsimotidagi samaradorlik sezilarli darajada kamaymoqda. Inflyatsiya tufayli turk valyutasi tejash vositasi bo'lishdan borgan sari yugurgani sari desang bo'larmidi, uzoqlashmoqda. Inflyatsiya keltirib chiqargan mavhumlik yaxshi ham urg'ulab o'tibsan afandi. Aniqlik o'zi qayerda ham bo'lsin, maqolani shu yerdan boshlashing kerak edi. Foiz stavkalarining inflyatsiya tufayli o'sishi xususiy sektor investitsiyalariga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Inflyatsiya o'rta xol fuqarolar uchun daromad taqsimotini izdan chiqarmoqda va soliqqa tortilmay qolgan spekulyativ daromadlar, ya'ni sizlar soliq to'ladingiz, u soliqqa tortilmaganlar haqida o'ylayapsizlar, ahmoqlar, janob nuqul bir gapni takrorlar edi. Adil hukumatning adolatini u to'plagan soliqdan to'g'riroq soliqlarni kimdan to'plaganidan qidirish kerak. Kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda. Turkiya Respublikasi Markaziy banki turli g'arb mamlakatlarida bo'lganidek banklarning jami zaxiralari nazoratiga tayangan pul siyosatini olib bormoqda. Budjet tashkilotlarining moliyaviy ehtiyojini to'g'ridan-to'g'ri Markaziy bankdan qoplash amaliyotiga chek qo'yish zarur. Jamg'arma daromadlari bosqichma-bosqich orttirilgan stavka bilan budjetga o'tkazilishi kerak. Yon tomonda ko'p bolali oila o'tiribdi. Shovqin suron, bolalar tinmay baqiryapti. Maqolaning davomini o'qiy olmadi. Dam dengizga qaraydi, dam gazetaga, boshqa sarlavhalarga tezgina ko'z yugurib turib chiqdi. Buni qaraya. Birdan maqolaning bir joyida o'zining ismini ko'rib qoldi. Ismi yozilgan gapning boshini va oxirini ikki martalab o'qidi. Ta'lim tarbiya va bandlik siyosati bo'yicha u bir paytlar yig'ilishda ilgari surgan, o'sha va undan keyingi yillarda bahs-munozaralarga sabab bo'lgan, doimo eslanadigan qarashlariga to'xtalib o'tilibdi. Barakalla. Maqola muallifini ismini yana bir marta o'qib, yuzini ko'z oldiga jonlantirishga urindi. Yoshlardan biri. Ha, qora mag'zgina. Yangi raisni yonida ko'rgan edi. Partiyaning yoshlar qanotida ham ishlagan bir paytlar. Barakalla. Bu yigitga xat yozish kerak. Shu tariqa uning ismini maqolada yana bir marta tilga olsin.
balki bir sahifani to'ldirib intervyu qilar rasmi bilan. Hatto bu oqshom ham ko'rishi mumkin. Qavog'i solindi. Rais nega shayx hazratlarini ko'rgani boramiz dedi o'zi. Borsa boraversin, uni nega aralashtiradi? Birdan chap oyog'i qichib qoldi. Chidab bo'lmaydi. Egilgan edi, belidagi suyaklari qirsillab ketdi. Paypog'ini tushirib namoz o'qiydiganlardan gina bo'ladigan dumaloq qadoqni qashidi. Nalla qachon to'xtatganman u ishlarni. Lekin unday bo'lmadi. O'tmish hech qachon bizni butkul tark etmaydi. Kutilmagan joyda birdan ro'paramizdan chiqib qoladi. Shayx hazratlarining obro'yidan foydalanish istalgan edi. Albatta oson emas obro' masalasi. Partiyada ismi birinchi bo'lib tilga olinadigan bo'lgan. Bu masala har doim sir saqlangan. Keyinchalik o'ta maxfiy masalalar. Singari hech kim tuzuq quruq bilmaydigan, lekin hamma nimalardir biladigan holatga o'tdi. Ana bu jurnalist bola ham o'sha yerda bo'lishi mumkin. Bu ishlarga gazetalar ham aralashyapti endi. Gazetalarning shayx hazratlari, shayx hazratlarining gazetalari bo'lyapti. Bo'lmasinmi? Mayli. Kuch qudrat masalasi. Ortiga yastandi, ko'zlarini ohista yumdi. Bu uchrashuvning boshqa foydalari ham bor. Nariga tomon nimalar bo'lyapti deb qiziqadi. Ma'lumotlar va joyida qolaversa, vaznidan foydalanishi mumkin. Yengilgina kerishib oldi. Keksa tanasidagi yosh kuchlarini yo'qladi. Yaxshi, yaxshi. Mana endi bo'ri masalasiga bemalol qaytishi mumkin. Olamda har narsa bor. Alla zamonda bir alloma zot bir shayxni izidan borishni istadi. Shayx undan so'radi. Sizda ko'p kitoblar borligini eshitdik. O'zingiz ham bir nechta asar yozgan ekansiz. Shu to'g'rimi? Alloma sa degach shayx dedi. Avval kitoblaringizni suvga tashlab yuboring, keyin bu yerga keling. Dengizga tiqilib qoldi. Dengizning poyoni yo'q, deya xayolidan o'tkazdi. Oqish oqchorloq ko'rindi. Astagina uchib o'tdi derazaning oldidan. U ham astagina qaytdi xonasiga. Avval ish stoli ortidagi davlatining xaritasiga qaradi. Bu xaritami yoki asori atiqami? Har ikkisi ham albatta. Joy nomlarini ko'rish uchun eski kitoblar sotiladigan do'kondan olgan edi. Vaqt o'tishi bilan Usmoniylar davlatining xaritalari yo'q bo'lib ketdi. Ramkaga solib devorga osgan edi, noyob narsa bo'ldi. Og'ir qadamlar bilan yaqinlashdi ish stoliga. Rahmatli otasidan qolgan og'ir, to'q rangli noyob stol bu. Atrofiga qarab achchiq kuldi. Xona boshdan oyoq asori atiqalarga to'la. Vaholanki asori atiqa deb olinmagan bu buyumlar, kitoblar bunga ishonchi komil. Kitoblar kitob deb chinni finjonlar finjon deb olingan. Xitoyda yasalgan nafis oqiga oftob tushishi bilan bug'i ko'tarilgan choy rangi ko'rinadi. U choyga ishqiboz, asori atiqaga emas. Bir qo'lini stol ustida uyilgan lug'atlarga qo'yib, ko'z uchida ochiq turgan kitobni o'qishga kirishdi. Taraka daftari, boshqacha aytganda matrukot daftari musulmonlar. Darrov izohga qaradi. Ba'zi jizya, yahudiy va armanilarning meroslari ham bursa taraka daftariga yozilgani aniqlangan. Kofirlar tarakasi uchun qarang. Qonunlar Istanbul 1943-yil 69-bet. Yana yuqoridagi matnga qaytdi. Qoldirgan mol-mulkini aniqlash orqali bu mol-mulkni shariat qoidalariga ko'ra taqsimlashni ko'rsatuvchi qozi daftaridir. Shayx unga bu qissani nega aytib berdi? Unga qo'l berish uchun bormagan edi-ku. Qo'l berish mumkin bo'lganida balki ko'p roliga bergan bo'lardi. Ko'p roli kabi olimlar qoldimi? Ko'p roli turk adabiyotshunosi va turk olimi Mehmet Fuat ko'p roli. Ilm qoldimi? Universitet qoldimi? Allomalar qayerda qoldi? Ismoil Soyib afandi qani? Mushugi marjon oyoqlari ostida o'ralashib yuribdi. Ismoil Soyib afandining ham mushuklari bo'lgan ekan. Boyazid kutubxonasining hovlisida o'nlab mushuk bor. U yer ham eshiklarini yopganga o'xshaydi. O'zi mushuklar va Ismoil Soyib afandi o'rtasida uzlat ma'nosidagi rishta haqida o'yladi. Kulrang, mahsun va ischil bo'lmagan rishta. Endi choy qo'yish kerak. Chinni finjonlarni chiqarishi kerak. Turkiyaning 15-asrdagi iqtisodiy va ijtimoiy manbalarga ko'milishi kerak. Tarakada ro'yxatga olingan boylar orasida Murod II ning nufuzli vaziri
Ahı Bayezid oğlu Hacı İvaz Paşa'nı oğlu Mahmud Çelebi'ye tegişliği tereke anca yine yetibarge malik. Atası uçuregen akıbetten kiyin Badreddin Mahmud Rafi Çelebi harbi taifege mensubliği sebepli terekesi qazı defterge yazılgen bolışı mümkün. Şu bilen birge onun terekesi harbi taifege mensub ailenin bayligi hakkıda bizde kısmen tasavvuri vatadı. Terekesi 67 akça bolup katta yine baylik hesaplanadı. Yana dengizge karadı. Derazadan uzatsa qo'li suvga tekkudik. Bojasining qistovi bilan olingan edi bu uy. O'sha paytda katta pul berishgan. Xotinining omonatlarini ham sarflashgan. Yelkasiga urib tirjayib qo'ygan edi bojasi. Yaxshi bo'lgan ekan olganlar. Hozir bir dunyo pul turadi bu uy. Kuchlari yetmagan bo'lardi, kattagina boylik. Mening boyligim kitoblarim der edi u. Kitoblarim mening hayotim. To'g'ri, kitoblarga oshiq edi. Ular bilan nuqul suhbatlashar edi. Kitoblar uni bir yoqlarga olib ketgan edi. O'tmishga ajoyib olamlarga, Yevropaga, kongresslarga, eski kitoblar sotiladigan rastalarga, Teriga, Navshaharga, To'qatga, qadimiy kutubxonalarga. To'qat bog' ichida joylashgan. Afsuski, bu kitob emas, bir qo'shiq. To'qat misoli qo'shiq. To'qat bilan marjon, marjon bilan chinni finjon, chinni finjon bilan choy. Choydan keyin yozuvlar, to'qatda ham yozuvlar bor edi. Bitikchilar karvonsaroyida. Kitoblar qizil gulli romanlar misoli shamolda xilpirab kelar edi. Uni o'rab olar edi kitoblar. Shu tokchada turgan nima? Tibrul Masbul fi bayoni jihodi g'oziyoni Jazoir val mulk. Muqovasidan ajrab ketgan 109 sahifadan iborat. Har sahifasida 15 satr bor. Birinchi va ikkinchi sahifalarda sarlavhalar xunuk qo'yilgan. Misi oshib ketgan zarxil xoshiyali. Keyingi sahifalarning xoshiyalari qizil rangda. Yozuvi xunuk, lekin o'qisa bo'ladigan nas xatida bitilgan. Ba'zi so'zlar qizil siyoh bilan yozilgan. Muallif debochada Istanbuldagi Mahmud Pasha madrasasida tahsil olayotganida Jazoir g'ozilarining davrug'ini eshitib, Hijriy 1168-yilda Izmirga borgani, u yerdan Jazoirga yo'l olgani, Xizr Pasha masjidida imom bo'lgani, 18 yil keyin bayroqdorlar guruhiga o'tib 1198-yildagi urushda qatnashgani haqida so'z yuritgan. Yonida Zobul Mushtoqin, o'rtasi Shamsali, zanjir xoshiyali yumshoq qizil muqovali kitob. 195 sahifadan iborat. Har sahifasida 21 satr bor. Sahifalari kumush xoshiyali, tasavvuf haqida. Yonida chetlari bezakli, o'rtasi Shamsali ta'mirlangan. Usmoniylar davriga oid titilib ketgan muqova. Kitobning dastlabki 4 sahifasida mundarija yozilgan. Mundarijaning oxirida Umar ismli kishi 1085-yil Ramazon oyining 1-kunida sotib olgani ta'liq yozuvida qayd etilgan. Nomi nima edi? Kichkina Daloilul Xoirat. Sharhi muqovasining o'rtasida oltin shohlar va gulshamsasi bor. Zanjirsimon xoshiyali. Keyin Nokom Ismoil devoni. Orqasi mato oldi qog'oz bilan qoplangan karton muqovali. 218 sahifadan iborat. Har sahifasida 16 satr bor. Ironiy shikasta taliq yozuvida bitilgan. Sarlavhalari qizil rangda. Munshoat Abu Bakr Qoni. Ko'zlarga yosh qalqdi. Shayx nima degan bo'lishi mumkin? Bularning baridan ayrilishini xohlayaptimi? Avval kitoblaringizni suvga tashlab yuboring, keyin bu yerga keling. Safsata, qo'lida kumush rangli konvert ochgin. Ortidan marjon ham dengizga qarab kelyapti. Dengiz bepoyon, sho'r to'lqinlari yashil. Ba'zan sohilini bezar oppoqqina qul ko'shk. Londonda ancha vaqt yashadi, muzeylar, kutubxonalarni aylanib chiqdi. Fransuzchadan tashqari inglizchada ham yaxshigina so'zlasha oladigan bo'ldi. Doktorlik dissertatsiyasiga qattiq tayyorlandi. Dissertatsiyasining muqovasi zarxal bezakli edi. Oxirgi gap bilan o'tmishini so'kkandek bo'ldi. O'tmishinimi, universitetinimi yoki dengizinimi? Ichini bo'shatib oldi, marjonga qaradi. Marjonning jigarrangdan qizilga tortib ketgan uzun tuklariga bir tutamgina quyosh nuri tushgan edi. Marjon yuvoshgina, issiqqina, yumshoqqina va sadoqatli. Marjondan keyin choy. Yoz asta-sekin tugamasa, kunlar
qisqarmasa. Derazaning yonida pastak stol, stolning ustida esa chashma bulbul. Chashma bulbulning yonida turk tili tadqiqotlariga bag'ishlangan Belletin jurnalining eski soni. Chashma bulbul Usmoniylar davrida 18-asrda paydo bo'lgan shisha mahsulot yasash san'ati va shu san'at yordamida yasalgan buyum. Masalan, guldon, ko'za. Kitoblar meni qayerga olib boradi? Otamdan qolgan eski ish stoliga. Ish stoliga iqtisodiy va ijtimoiy tarixga. Tarix. Rahmatli Usmon To'ron ustozni oxirgi marta ko'rgan kuni hali ham esida. Ustozning tor betartib va g'ira-shira xonasi bor edi. Devorlari boshdan oyoq kitob bilan to'lgan, o'zining stolidan kengroq ekan, usti ayqash-uyqash. Yig'ma jildlar. Kiftansiyalar, majmualar, kupyuralar, lug'atlar, qog'ozlar. Ustoz ustma-ust uyib tashlangan yig'ma jildlarga ishora qilib shunday degan edi. Shularga umrimni bag'ishladim. Qiziq, nechtasini tugata olaman? Keyin kulgan edi. Qartaygan va xorg'in kulish edi bu. Savoliga o'zi javob qaytargandi. 10 ta Usmon To'ron kelsa ham tugata olmaydi. O'zining batartib Saramjon ozoda ekanini o'yladi. Bir javon g'ichirlaydi. Uzoqlarda tinmayin, har narsa o'z o'rnida va havuz bo'yida sarf. Ashyolar aks etgandek tilsimli bir uyqudan chirmovuqlar va qo'ng'iz ovozi to'lgan uyda. Hamma narsa o'z o'rnida. Stol, grafin, stakan. Rahmat senga, Tanpinar. Tanpinar Ahmad Hamdi Tanpinar, turk shoiri va olimi. Hammasi o'z o'rnida, ajoyib. Lekin men qayerdaman? Vaqtning qayerdaman? Qaysi chirmovuqlar chirmab oldi meni? Qo'ng'iz ovozi degani yarim kimra degan kuyami, menmanmi? Professor bo'ldim, keyin kafedra mudiri. Kuldirma odamni. Otikadan keyin nima qoldi? Kafedra qoptimi? Otika oliy ta'lim kengashi, Turkiyada oliy ta'lim muassasalari faoliyatini muvofiqlashtiruvchi tashkilot. Otikadan oldin nima bor edi o'zi? Adoyib kitoblar bor edi. Tanpinar aziz do'stim, bilasanmi, oxirgi kunlarda o'zimga nuqul shunday xitob qilyapman. Ey ko'p kitob o'quvchi. Yunus Imroning misrasi shekilli, tushungan bo'lsang kerak. Endi sen ham shayxning tarafini olma. Kitoblarimga rahming kelsin. Zohir, botin deb ajratishga berilib ketma. Kitoblar meni bir joydan olib boshqa joyga olib keldi. Bu aniq, lekin qayerga olib keldi? Buni senga qanday tushuntiraman? Bu masalada bir maqola tayyorlashim mumkin. O'rganib qolganman. Kongressda ma'ruza qilishim mumkin. Ha, kongressmish. Arxivda bir vasiqaga duch kelganimda unut bo'lgan kutubxonaning chang bosgan tokchalarida yotgan, titilib ketgan muqovaga qo'l uzatganimda satrlar aro yap-yangi so'zni, noma'lum hujjatni ko'rib qolganimda yuragim hapqirib ketardi. Bularni men topdim, men yozdim deya xursand bo'lardim. Kasbdoshlarim orasida bir pog'ona ko'tarilardim. Havas qilishardi menga. Shunday deb o'ylardim. Ajoyib martabaga erishdim. Martaba. Qani hammamiz kulimsiraylik. Narxi qancha, yozilganlar qayerga ketyapti? Xaridori topilmaydigan mahsulot ishlab chiqaryapmanmi? Shuncha harakat, shuncha mehnat, qachonlardan beri o'zim yozib, o'zim o'qiyotgandekman. Dengiz tugadi. Balki shayx menga kitobdan ortiqrog'ini ko'rsatar. Balki kitoblar ko'rsatgan, lekin men ko'ra olmagan narsani ko'rsatar. Qo'lida kumushrang konvert ochkich ish stoliga qaytdi. Shifokor kunda 3 ta sigareta chekishga ruxsat bergan. Mana 3-sini tugatdi. Badriddin Mahmud Rafiya Chalabiyning tarakasini o'qishni davom ettirdi. Chalabiyning boyligi naqd pul va tijoriy ashyodan emas, asosan qimmatbaho maishiy buyumlar, koshinlar, kumush buyumlar, kitoblar. Xonaning to'rt devorini qoplagan shiftga qadar bo'y cho'zgan kitob javonlariga qaradi. Qunt bilan muqovalangan kitoblariga, kumush buyumlariga, asori atiqalariga Chalabiydan farqi yo'q. Tariqasida, tarakasida kitoblar. Ehtimol haqiqiy ishq edi. Unga yupanch beradigan narsa. Bu iborani qushtirnoqqa oladi nuqul. Qadrlaydi shekilli. Lekin nima uchun qalbida hali hanuz hayhotdek bo'shliq bor? Yurak g'avg'osi hozir mavrida emas. G'ulom va joriyalar, 5 nafar g'ulom, 3 nafar joriya, hayvonlar Ko'zlu qishlog'idagi uy joydan iborat. Qishloqda hayvonlari va turli dehqonchilik anjomlari aniqlangan va ro'yxatga olingani bois, bu taraka ziroatchilik tarixi nuqtai nazaridan biz boshqa joyda uchratmagan tafsilotlari o'z ichiga olgan. Izohga ko'z yugurtirdi.
bu tarakani alohida nashr qilamiz. Ko'prolu ustoz ham shunday qilar edi. Maqolalarning deyarli barida yozishni o'ylab qo'ygan ishlarini tilga olib o'tardi. Shu tariqa boshqa ustozlar tilga olingan o'sha mavzularga tegina olmas. Ularni ko'prolu ko'rib chiqishini kutar edi. Ko'pining umri kutish bilan o'tdi. Men nimani kutyapman? Nihoniy tahallusi bilan she'rlar yozib yurgan payt ko'zlari yonib turgan Nigorni uchratib qoldi. Shunday chiroyli qizga uylanishini hatto tasavvur ham qilmagan edi. Atab yozgan she'rlarini bitta daftarga jamladi. Nom ham qo'ygandi, Nigoriston. Lekin rafiqasi kutubxonaga ham she'rga ham emas, avtomobillar va Yevropaga qiziqdi. Holbuki yaxshimi yomonmi o'qimishli edi. Til bilardi, ajab tovur tortlar pishirardi. Keyin farzandlari tug'ildi, bir qiz va bir o'g'il. O'g'li tug'ilganida endigina doktorlik dissertatsiyasini yo'qlagan edi. O'g'liga dissertatsiyasida mavzu qilib olgan zotning ismini qo'ydi. Shunday qilib dissertatsiyasining yorqin xotirasi hosil bo'ldi. To'g'risi kutganlari ketma-ket yuz berdi. Bir gazetadan qalam haqqi evaziga maqola taklifi, Bakudagi kongressga taklif, nomi anchagina uzun bir xalqaro jamiyatga a'zolik va hokazo va hokazo. Na talabaning talabaligi, na tahsilotning tahsilotligi qolgandi. Umidsizlik o'rab olgandi atrofini. Do'stlaridan hech kim qolmagandi yonida. Ba'zilari dovruq, ba'zilari obro' e'tibor ortidan ketdi. O'rnidan turib yana derazani oldiga keldi. O'sha oqish, oqchorloq yana shu yerda ekan. Qarshi sohilning ustida yomg'ir bulutlari suzib yuribdi. Derazani ochdi. Shamol ichkarini dengiz yaproq, baliq, tuz va yosin hidi bilan to'ldirdi. Havo salqin, junjikib ketdi. Boshini yelkalari uzra aylantirib, stol ustida shamol xilpiratayotgan qog'ozlarga qaradi. So'ng beixtiyor stolga yaqinlashdi. Qo'lidagi kumushrang konvert ochkichini o'sha yerda qoldirdi. Mashinkada yozayotgan 13 sahifalik maqolasini olib qaytadan derazaga keldi. Remingtonda oppoq qog'ozga tushirilgan maqola. Ayrim so'zlarining gaplarining tagiga chizilgan. Demak, terlayotganida egik harflar bilan yoziladi. Mayli, xullas vasiqalar bilan boyitilgan ilmiy maqola. Maqolani o'ng qo'li bilan kuchi boricha dengizga uloqtirdi. Oqchorloq uchayotgan qog'ozlarga hayron bo'lgancha qarab qo'ydi. Arjon miyovlagancha oyoqlari ostida o'ralashib yuribdi. Oxirgi qog'oz ham dengizga tushgach derazani yopdi. Mana kitoblarini suvga tashladi. Shayxni aytganini qildi. Endi nima bo'lganda ham kelib uni topadi yoki nima bo'lganda ham u borib topadi. Uni borib topishi kerak. Bilmoq va topmoqning ildizi bir deydiganlar bor. U juda ko'p narsani bilardi va juda ko'p narsani topgandi. Lekin mana ketyapti. Xonasini eshigini qulflab ketyapti. Kitoblardan ajralgan qo'yi ketyapti. O'lmay turib o'ldi go'yo. Zahar ichdi. Xonaqoqga borganida shayx g'oyib bo'lganini aytishdi. Kech qoldimi? Yo'q, ichida bir paytni o'zida ham xotirjamlikni, ham hajillikni his qildi. Xotirjam edi, chunki bir qadam tashladi. Xijil edi, chunki yangi bir kutishning eshigini ochdi. Qidirgan bilan topib bo'lmas. To'g'risini aytganda yaramas odam edim men. Har doim biror yo'l topilardi menda. Biror yo'l desam noto'g'ri tushunma. O'tgan ketganning nomusiga til tekkizmaganman. Nasha pasha, xab-mab giyohmandlar qabul qiladigan xab dorilar nazarda tutilyapti. Bunaqa narsalar yo'q. Bizning yomonligimiz o'zimizga. Asliga qarasang, johillik, omilik. Qo'li bilan yelkamni yengil turtib qo'ydi. Xafa bo'lmaysan, gapda endi. Mujohid o'g'lim, shu chilimning cho'g'ini yangila, nima deyayotgan edim? Ha, johillik. Ichardim, juda ko'p ichardim. Qanday tushuntirsam ekan? Yo'q bo'lib qolay, ko'rinmay qolay deb ichardim go'yo. Ajab. Demak, tanim baquvat ekan. Men ichganlarni agar tuya ichganida bormi? Asfala sofilinga ravona bo'lardi. Mujohid, bir shisha suv olib kel o'g'lim. Sizlar ham biror nima ichishni xohlaysizlarmi? Issiq, sovuq? Yo'q, rahmat, anchagina ichdik. Keyin, ha, shunaqa ishlar, noto'g'ri ishlarda aytdim-ku, johillik. Ustiga ustak do'stlardan pand yeganmiz. Hozir o'ylab qarasam, do'st desa jonimni berib yuborardim. Chin do'st bo'lsin bas. Shayxim aytardiki, avval yo'ldosh, keyin yo'l. Biz esa yo'limizni yo'qotib qo'ygan ekanmiz. Noto'g'ri do'stlarning dastidan. Demak, yaramas odamlar bizni noto'g'ri yo'llarga yetaklabdi. Xuddi shunday haqiqat bu.
Endi avvalroqqa qaytadigan bo'lsak, ya'ni qishlog'imizga harbiy xizmatdan qaytgan paytlarim edi, og'a. Yelkamni silab qo'yib gapini davom ettirdi. Og'a dedim. Aybga buyurma, odat bo'lib qolgan. Yoshing menikidan kichik. Hammayli, Mustafa inim. Xullas seni uylantiramiz deb turib olishdi. Otam u paytlar tirik edi. Qarindoshlarning bir qizi bor. O'shani senga olib beramiz deyishdi. Bizning oila o'ziga to'q, qiz tomon bizdan boy, olovchi rozi, beruvchi rozi. Ya'ni boyligimizga boylik qo'shiladi. Lekin mening ko'nglim tortmayapti-da. Buni qara. Shunaqa boshim baloga qoladigan bo'lib turibdi qarasam. Gapning ochig'i, qizning hech qanday kamchiligi yo'q, og'a. Kulib yubordi. Qara, yana og'a dedim. Obbo, xullas men uylanishni emas, qishloqdan qochishni o'yladim. Harbiy xizmatni Istanbulda o'taganman. Ko'zimiz ochilgan, bog'lab qo'ysalar ham qishloqda qola olmayman. Mayli, gapni ko'p cho'zmay, ular u tomonga tortdi. Men bu tomonga tortdim. Oxiri arqon uzildi, qo'ydi. Nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Ketvordim, qishloqdan qochdim. Istanbulda tanish bilish ko'p, hammasi qurilishda ishlaydi. Keldim, ishni boshladim. Xabarlar ketma-ket kelib turibdi. Boshini likillatdi, qoshlarini ko'tardi. Tog'am keldi, og'am keldi. Men esa ikki oyoqni bir etikka tiqib olganman. Qaysarligimni qo'ymadim. Turgan gapki, otamni jahli chiqibdi. Kelmasa nima qilishni o'zim bilaman debdi. Bundan bunday deganiga e'tibor berma. Mustafa rahimdil odam edi otam. Bizni hatto chertmagan ham. Qishloq joyda shunaqa muloyim odam. Bunaqasi bo'lmaydi, to'g'rimi? Mujohid o'g'lim, shu qahva finjonlarini olib ket. Keyin har xil gaplar bilan chaqirishni boshlashdi. Otan kasal, kel deyishdi. Men esa tuzoq qo'yishyapti. Shu yo'l bilan qishloqqa chaqirib olishmoqchi deb o'yladim. Ishonmadim-da, lekin otam chindan ham to'shakka mixlanib qolgan ekan. Oxir-oqibat qasamlar ichib meni bir amallab mashinaga mindirib yo'lga tushishdi. Ammo men qishloqqa bormasdan otam uzilib bo'libdi. Oxirgi nafasida ismimni aytib chaqiribdi. Shunaqa deyishdi menga. Yomon bo'ldim, og'a, juda yomon. Men qanday rasvo odamman deb o'zimni mushtlay boshladim. Kamiga qarindosh urug' Zulkif og'a, sening dastingdan o'ldi, sababchisi sensan deb meni ayiblashga tushdi. Qanday chidaysan? 3-4 kun miq etmadim. Tuzuq quruq yig'la olmadim ham. Yuragim shunday siqilib ketyapti, og'a, shunday siqilyapti. O'zimni tashqariga otdim. Dala dashtda tentirab yuradigan bo'ldim. Yaxshiyamki meni ayiblashni bas qilishdi. O'zimcha o'ylayapman. Bo'lar ish bo'ldi, o'ladigan o'ldi. Qishloqda qoladigan bo'lsam, vaqt soati bilan yana to'y masalasi ko'tariladi. Keyin esa meros masalasi ko'tariladi. Xullas, gap so'z ko'payadi. Istanbulga qaytib ketdim. Pul ko'p. Mustafa, tushunyapsanmi? Pul ko'p bo'lsa, boshimizda yo'l yo'riq ko'rsatadigan hech kim yo'q. Yoshlik beboshlik. Bir tomondan otamdan qolgan mol-mulkni yeyishni boshladik. Hali merosni taqsimlamagan edingiz-ku, deb so'raysan, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, bo'lishmadik. To'g'rirog'i men aralashmadim. Og'am, tog'am, xullas qishloqda kim bo'lsa bo'lishibdi. Xabari menga yetib keldi. Ulushimni beringlar, qolganini o'zlaring bilasizlar dedim. Kallani qara, kallani. Shunday qilib ulushimni olib yeyishni boshladim. O'sha payt ichkilikka o'rgandim. Do'stlarimning ko'pi bo'ydoq. Bir ikkitasi bilan birgalashib qurilish qilamiz, lekin mening ishga qaraydigan ahvolim yo'q. Mas turgan gapki, ko'zga yomon ko'rina boshladim. Yoshi katta qarindoshlarimiz meni chetga tortib nasihat qilishdi. Bu ahvoling nimasi, o'zingga kel deyishdi. Miq etmay eshitaman. Shu tariqa allaqancha vaqt o'tdi. Gapni cho'zmay, shu ichkilikning dastidan boshim baloga yo'liqdi. Yaralandim, o'tirib chiqdim. G'olib ustoz degan duradgor bor edi. Uzoqdan urug'imiz edi. Yoshi ulug', eski usulda o'qigan. Qora odam. Otam bilan qalin edi, hurmat qilardim uni. Oxiri kelib yoqamga yopishdi. Bunaqa yuraverishing to'g'ri kelmaydi. Seni uylantiramiz. Uyingning yo'lini topib keladigan bo'lasan, o'zingga kel, dedi. Men esa to'g'risi qanday tushuntirsam ekan, zerikib ketgandim. Ichamiz, kezamiz, lekin ba'zi do'stlarim uylanib bunaqa narsalarni yig'ishtirdi. Bir ularga qarayman, bir o'zimga. Ya'ni ahvolimdan o'zim ham xursand emasman. Mayli uylanganim bo'lsin, dedim. Kelib chiqishi biz tomondan bo'lgan bir qizni topishdi. Oilasi Istanbulga ko'chib kelgan ekan. Ularning oilasida, qarindoshlarining orasida menga o'xshagan betayin yo'q. G'olib ustoz kafil bo'ldi, tuzaladi dedi. Qiz tomon rozi bo'ldi.
O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas, Mustafa. Boshidan o'tkazmagan odam bilmaydi buni. Mayli, gapni cho'zmay, bir qancha vaqt odamga o'xshab yurdim. Bola chaqa orttirdim, lekin oradan ko'p o'tmay yana uyning yo'lini topolmaydigan bo'ldim. Mujohid nima bo'ldi, o'g'lim? Haligi ustaxonadan kelishdi. Xo'sh, bular odamni jinni qiladi. Axir o'tgan hafta berdik-ku bir dunyo pul. Kerak bo'lib qolibdi. Menga qaradi, asabiylashib kuldi. Ko'ryapsanmi, Mustafa, kimga pul kerak bo'lib qolsa mening oldimga keladi. Yaxshi, yaxshi, mayli. Odil afandiga ayt, biror nima qilsin. Eh, odamni ikki og'iz gaplashgani qo'yishmaydi, ya. Aybga buyurmaysizlar. Nima bo'lganda ham ishxonada buyur. Hech qisi yo'q. Qayerda qolgandik? Haya, uylandim degandim. Bola chaqa, men yana aynidim. Pulning ham barakasi uchdi. Tushunib turgandirsiz, quloqimgacha botqoqqa botdim. Rasvogarchilik. Bir kuni yana oyoqda tura olmaydigan darajada mast bo'lib qolibman. G'olib ustozga duch kelib qoldim. To'g'rirog'i uning o'zi meni qidirib yurgan ekan. Ayolim uning oldiga borib arzi xol qilibdi. Yig'labdi. Qahrabo tasbihini o'ynatgancha mo'ylovining ostidan kulib qo'ydi. Ayolim tomon bilan o'rtamizda gap-so'zlar o'tdi. Endi bu alohida mavzu. G'olib ustoz yaxshilab postagimni qoqdi. Yonida boshqa odamlar ham bor edi. Qayergadir ketishayotgandi. Postagimni qoqdi, lekin gaplarining yarmini tushunib, yarmini tushunmadim. Nuqul to'g'ri ustoz to'g'ri deb turibman. Qayerdaydik? Choyxonaning oldidami? Mayli, yonidagilardan biri G'olib ustozning quloqiga nimalarnidir pichirladi. G'olib ustoz biroz to'xtab qoldi. O'ylandi, keyin haligi odamga mayli dedi. Meni sudraguday qilib mashinaga mindirishdi. Boshqa mashinaga ular chiqdi. Yonimda G'olib ustoz. Keyin bilsam shayxning oldiga ketishayotgan ekan. O'sha tunni bazo'r eslayman. Shayxning ulug'ligini qaraki, meni o'sha ahvolda ham qabul qildi. Men bilan alohida shug'ullandi. Nima dedi sizga, eslay olasizmi? Nima ham derdi? Unaqa ko'p gapirmadi. Iltimos eslashga urinib ko'ring. Valloh, biror nima desam yolg'on bo'ladi. Qanday ahvolda bo'lganimni aytdim sizlarga. Esimda qolgani shuki, bolam endi ichkilikni tashla dedi. Bola chaqang qiynalib qolibdi. Niyat qil, Haq taologa sig'in, niyat qil dedi. Ha, shu niyat qil degani gapi hali ham quloqlarimda jaranglab turibdi. Jarangdor ovozi bor ekan o'zi ham. O'sha yerda menga tahorat oldirishdi. Juda uyaldim. Birinchi marta borishingiz edimi? Albatta, birinchi marta. Menga o'xshaganlarni u yerda nima ishi bor? Atrofimdagi ulfatlarimdan ba'zilari bordi. Lekin shayxning oldiga emas. Adiyaman tomonlarda boshqa bir shayx bor edi. Rosa nomi chiqqan edi o'sha paytlar. To'g'ri. O'shani oldiga borishdi. Foydasi bo'ldi. Borib kelganlarni ba'zilari to'g'ri yo'lga tushdi. Ichkilikni tashladi. Namoz o'qishni boshladi. Ko'rayapman, ko'rib turibman hammasini. Zero ko'pchiligi yaqin do'stim. Siz nega bormadingiz? Menmi? Kuladi. Obbo Mustafa, bir odatim bor. Bir ishni boshladimmi, oxirgacha yetkazishni xohlayman. Aks holda bu men uchun falokat bo'ladi. G'urur masalasi emas, qaysarlik desang, eh. Xullas o'zimni olib qochdim. Borib kelishku qiyin emas. Keyin nima qilaman? O'zimga loyiq ko'ra olmadim. Chunki ko'rdim, ba'zi do'stlarim bir necha oy esli xushli bo'lib yurishdi. Keyin esa yana eski holga qaytishdi. Ya'ni tuzalganlar ham bo'ldi, ayniganlar ham. Albatta, bu narsa Alloh odamlarga bergan imkoniyat edi. Men shunday deb o'ylayman. Xo'sh, endi bizni masalamizga kelsak, o'sha payt Adiyamanga bormadim. Demak, nasibamiz shayx hazratning qo'lidan bo'lar ekan. Hikmati mana shu, noto'g'ri gapirgan bo'lsam aytinglar. O'sha kechadan keyin nima bo'ldi? O'sha kecha darvoqa mening holatimni shayxga yetkazishibdi, qiziqibdi, keyin men bilan qisqagina suhbatlashdi. Yolg'izmi? Alohida xonadami? Yo'q, G'olib ustoz bor edi, boshqalar ham. Odam ko'p edi, men orqa tomonda eshikka yaqin o'tirgan edim. Kuladi. Kim biladi, ko'zlarim yarim ochiq bo'lsa kerak, bir ikki birodar kelib meni qo'ltiqlab olishdi. Ahvolimni aytdim sizlarga, qaranglar, yana qizarib ketdim. Oradan shuncha yil o'tgan bo'lsa ham, xullas oldiga olib borishdi. Cho'kkaladim, bir ikki daqiqa gapirdi. Bo'ldi. Keyinchi, keyin zikr boshlandi. Siz nima qildingiz? Kuldirmasangiz-chi, nima qilishim mumkin? Ko'zlarim yumilib ketay deb o'tiribman. Bular nima qilyapti o'zi deyman, boshim aylanyapti. Hu degan ovozlar. Bir mahal uxlab qolibman. Mashinada uyg'ondim. Balki orada uyg'ongandirman, lekin eslolmayman. Ertasi kunuchi, keyingi kunlarchi,
Keyin ro'y-rost aytaman, chunki oylar davom etdi. Do'stlar bilan boramiz, mayxonaga kiramiz. O'sha kechadan keyin ham. Bu gal yelkamni mehribonchilik bilan silab qo'ydi. Albatta, xuddi avvalgidek, biroq juda muhim bir farq bor. Boraman-u, icha olmayman. Iye? Ha, masalaning eng muhim tomoni mana shu. Qadaqni qo'limga olaman, lekin hech og'zimga olib bora olmayman. Qanaqasiga? Shunaqasiga, o'sha payt ko'z oldimda shayx gavdalanadi, menga qavoq uyib qaraydi. Hatto gapiradi. Nima deganini bila olmayman. Lekin tushunishimcha ichma, ichma, tashla shuni deganga o'xshash gaplar gapirgan. Gapirishi bilan o'tirishning mazasi qochadi. Bilasanmi, Mustafa, bu ichkilik ayollar berilib ketish deganida musiqa ohangiga moslashishdagi gap. Oraga nimadir aralashdimi, mazasi qochadi. O'sha payt o'zimni sinovdan o'tkazdim. So'z bermadim, qasam ichmadim. Shunchaki xo'p dedim, bo'ldi. Ichsam nima bo'lardi? Hech nima. Lekin icha olmadingiz. Xuddi shunday ulfatlar 1-2 marta qistashdi. Qarashdiki, ahvolim boshqacha. Mayxonaga kelgansan, guring boshlanadi, sen esa ichmayapsan. Keyin ular seni dushman demay, o'yin buzuqiday ko'ra boshlaydi. Sen ham ularni shunday ko'rasan. Xullas, shunaqa. Ichkilikni tashladim. Uyimning yo'lini topadigan bo'ldim. Sen bo'lsang shunday dargohga borib yotib olmaysanmi? To'g'ri. Bu gal o'zim qidirib topdim, g'olib ustozni. Meni shayxning huzuriga olib boring deb yalindim. Shunday qilib shayxning etagidan tutdim. Nasibam ham ochilib ketdi. Qanaqasiga? Nima desam ekan, ketma-ket 3 qizli bo'lgan edim. Bilasan, biz tomonlarda o'g'il bo'lmasa yuzlar tundlashadi. Bu ham alohida dard edi. Allohga shukr o'g'il farzand ham berdi. Qoq bo'lib muhtoj ahvolga kelib qolgandim. Birdan ishlarim yurishib ketdi. Nima desam ekan, ushlaganim oltin bo'la boshladi. Pul oqib kela boshladi. Nima ish bilan shug'ullanar edingiz? Qurilish, oziq-ovqat transporti. Oldindan tanish bilishlarim ko'p bo'lgani uchunmi, bir boshlaganim g'izillab ketdi. Hozir mendan so'rashadi, shuncha mollik qayerdan deb. Kulib qo'yaman. Shunisi aniqki, Haq taolo pulni xohlagan bandasiga beradi. Bu ham bir imtihon, shunday emasmi? Shunday. Bo'lgan voqea mana shu, Mustafa. Albatta, hajga ham borib keldim. Har 2 yilda bir marta umraga, yaxshi kunlarni ko'rdim, barakali kunlarda. Imkoniyatimiz kengayishi bilan bir qo'limiz bilan olib, boshqa qo'limiz bilan tarqatdik. Hozir esa mana ko'rib turganingdek ahvol. Shayx g'oyib bo'lganidan keyin nima bo'ldi? Qo'lidagi qisqich bilan chilimning cho'g'ini titib qo'ydi. Chuqur nafas oldi. Nima desam ekan, yaxshisi men gapirmay qo'ya qolay bu mavzuda. Nega? Men gapiradigan gaplar emas-da, og'a. Tushunmayman bunaqa ishlarni. Bizning bilganimiz shu. Farzlarni ado et, o'zingni qutqar. Shayx g'oyib bo'lganidan keyin ham 1-2 marta bordim xonaqohga. Nima bo'lganda ham hurmatimiz bor edi. Xonaqohning mehmonlari bizning mehmonimiz hisoblanardi. Lekin o'zgarib ketdi hammasi. Men sen deyish boshlandi go'yo. Tushundim. Oramizga jimlik cho'kdi. Birdan biz tomonga qaradi. Chilimning nayini bir chetga qo'ydi. Men juda ko'p gapirdim, Mustafa. Endi navbat sizlarda. Nega bu ishga bunchalik qiziqib qoldingiz? Javobim tayyor. Shayxni qidiryapmiz. Hayron bo'ldi. Uni qidiryapsizlarmi? Qanday topasizlar? Ikkimiz ham tushunishga qiynaladigan mashhur gapni ohista pichirladi. Qidirgan bilan topib bo'lmaydi, ammo topganlar faqatgina qidirganlardir. Murid. Yo'lga tushdi murid. Go'yo yashil ekinni yel oldi. O'sha kecha tushida shayxini ko'rgan edi. Sog'inchi bosilganday bo'ldi. Peshonasidan reza-reza ter oqdi. Ko'ksining qoq o'rtasiga tegirmon toshi cho'kdi go'yo. Yaxshiyamki shayx tabassum bilan gapirdi. Ey birodar, dedi. Oqbuloqning suvi yana sharqirab oqiyaptimi? Qo'l qovushtirib bo'ynini egdi. Ha, sultonim, deya javob berdi. Koshki shu yerda oqbuloqdan olingan bir ko'za suv bo'lganida. Shahar joyda suvning suvligi qolmagan. Shisha ichidagi, shisha idishdagi achchiq doriga o'xshaydi. Oh, oqbuloq, dedi shayx va qo'lini tizzasiga urib muridiga qarab qo'ydi. Uyg'onib ketdi murid. Go'yoq qorong'i tunda ko'rning ko'ziga oftob tushdi. Bomdoddan avval oqbuloqqa bordi. Tog' echkilari, kakliklar, qumrilar suv ichgani kelibdi. Ularni silab, siypaladi. Tahorat olib namozini o'qidi.
bismillah deb ko'zasini to'ldirdi. Qarindosh urug' qo'ni-qo'shni qishloqning kuchigi yo cho'poni dov daraxti xullas hammasi bilan birma-bir ko'rishib chiqdi. Ichidan toshib chiqqan sevinch chora atrofga yoyildi. Bo'ralar va qushlar ortidan xushlashib qolishdi. U esa har birini alohida-alohida yaratganga atadi. Tog'dan pastga tushdi. Yo'ldan o'tayotib bir avtobusga mindi. Salom bergach, galstuk taqqan aft angor qavoq kalla, ko'zi o'ynoqi, gazeta o'qiyotgan semiz odamni yoniga o'tirdi. Ko'zasini quchoqlab oldi. Qavoq kallali odam avval ko'zaga, keyin avtobusdagilarga qarab qo'ydi. Og'zining cheti bilan kuldi. Avtobusdagilar bu kulishdan nima tushunishdi ekanki, ular ham ma'noli ma'nosiz kulishdi. Haydovchi gazni bosdi. Gazni emas, boshqa narsani bosgandik. Avtobus qush misoli ucha degandek tezlashdi. Alloh, Alloh, bu nimasi? Dedi haydovchi xavotirlanib. Muridning oq soqolli yuziga qaradi. Qavoq kalla qaradi-yu burniga o'tkir mushk hidi kelgandek aftini burishtirdi. Yo'l bo'lsin ota, dedi. Murid uning ko'zlariga tikildi. Ko'zlarining ichida yuragini ko'rdi. Yuragining zulmatiga guvoh bo'lib, kechasi tushimda shayximni ko'rdim deya olmadi. Shunchaki boradigan joyining nomini aytdi. Qavoq kallali odam o'tkir mushk hidini emas, musaffo bahor nafasini tarqatgan cholga gazetadagi xabarlarni o'qishga kirishdi. Masalan, radiatsiyaga uchragan choylarni ko'mish kerakmi? Davlat vaziri Soffat Sard muftiy Said Yazicu o'g'liga rasmiy kiyimi bo'lmuş salla va choponni idorasida, xalq orasida, rasmiy uchrashuvlarda va televideniyada har doim kiyishi atayin taqiqlanmaganini aytibdi. O'lik dengizga aylanib qolgan marmar dengizini jonlantirish uchun yangi strategiya ishlab chiqilar ekan. Oxirida bir rasmni ko'rsatib Demirel'ning pul oqimini to'xtatib qo'ygan vazir shu bo'ladi, dedi cholga. Demirel, Sulaymon Demirel, 1924-2015 yillar yashagan turk siyosatchisi, bosh vazir va prezident lavozimlarida ishlagan. Bu ishlarga siz nima deysiz, deb so'radi. Murid kulib qo'ydi, so'ng stakanga ko'zasidan suv qo'yib uzatdi. Qavoq kalla qonib-qonib ichdi. Ichib bo'lgach negadir bolalik paytlarini esladi. Oyna tomonga o'girilib, lip etib o'tayotgan manzaralarni tomosha qila boshladi. Vafot etgan otasini, eski mahalladagi uylarini, tutlarini, varrak uchirgan maysazorlarni esladi. Mayus tortib qoldi. Gazetani ham, xabarlarni ham unutdi. Top-toza dasturxon, yog'och qoshiq, boshdan oyoq qiyg'os gullagan bodom haqida o'yladi. Keyin esa Yunusning bir nashidiga g'arq bo'ldi. Dam olish uchun to'xtashdi. Ingichka mo'ylovli qoramag'iz haydovchi muridni ovqatga taklif qildi. Qavoq kalla, xushchaqchaq styuart haydovchining o'zi va yo'l davomida u bilan suhbatlashib kelgan qarindoshi hammalari birga ovqatga o'tirishdi. Murid xaltasidan dasturmolga o'ralgan pishloq bilan non chiqardi. Tamaddixonaga yangi sog'ilgan sut va barra maysa hidi tarqaldi. Dasturxondagilar biz ham tatib ko'raylik deb muridning pishlog'i va nonidan olishdi. Buncha ajoyib pishloq ekan, buncha shirin non ekan deb tamshanishdi. Tamaddixonaning noniga deyarli qo'l tekizishmadi. Ular yegani sari murid xursand bo'ldi. Olinglar, och qolmanglar, qorningizni to'ydiringlar dedi. Yeb tugata olishmadi. Oxirida murid pishloq bilan nonni yig'ishtirib olayotganida ularga xuddi qo'l tegmaganday edi. Qisqagina duo o'qidi. O'sha dasturxonda o'tirganlar, o'sha tamaddixonada ovqatlanganlar, o'sha yerda muqim bo'lganlar bu duodan nasibalarini olishdi. Barakal, baraka yog'ildi. Baraka bir muddat tamaddixona egasining, benzin furushning haydovchisining, yo'lovchilarning jonli va jonsiz har mahluqning oldida qo'l qovushtirib turdi. Shu rahmat lahzalarida bir tilanchi tamaddixonaning eshigidan xo'jayinini stoliga qaradi. Xo'jayin o'sha payt sigareta tutayotgan edi. Tilanchi aniq tiniq ko'rdi. U esa o'zicha ko'rmaganlikka olmoqchi bo'ldi. Sigareta tutatayapti-da, befarqlik bilan boshini nargi tomonga o'girdi. Shundan keyin baraka bu yerdan ketib qoldi. Kim biladi, keyingi safar kimning hurmati uchun qaytadi. Baraka uzoqlashar ekan murid ortidan qarab qoldi. Chuqur nafas oldi. Tavba qildi, istig'for aytdi. Avtobusga mindi. Shaharda avtobusdan tushganida muridni notanish olomon qarshi oldi. Aslida bu olomon bu yerda har kuni, har soatda bor. Yuzlari tund, qavoqlari osilgan odamlar.
Har birining juda muhim ishi bor, xoyna-xoy. Har biri qayoqqadir shoshayapti shekilli. Murid avvaliga bu yerda biror ko'ngilsizlik bormi deb o'yladi. To'g'rida shuncha odam yig'ilibdi, keyin esa o'z o'yidan uyaldi. Odamzod nuqul ko'ngilsizlik atrofida yig'iladimi? Balki biror yoqda to'y bordir, o'shanga kelishgandir dedi. Olamonni yorib o'tdi. Bu gal murid bir-biriga yopishgan baland-baland binolarga duch keldi. Mayus tortdi boshini ko'tarib quyoshga qaradi. Quyosh undan-da mayus edi. Qora bulutning ortida muzlab qolgandi. Yo'lga tushdi murid. Ketayotib qurib qolgan bir daraxt yaproqini siladi. Qo'li changga bulandi. Yaproq nafas ola olmay qiynalayotgandek ingradi. Unga atrof muhitning ifloslanishi haqida gapira boshladi. Keyin bir mushukka duch keldi. Unga salom berdi. Mushuk parvosiga ham keltirmadi. U yuqoriga qarayotgan edi. Bu yerda hamma narsa alg'ov-dalg'ov bo'lib ketgan. Sirkachi avtobus bekatining oldiga kelgan edi. Qo'ltiqlashib ketayotgan yoshgina juftdan sirkachi bekati qayerdaligini so'radi. Yigit qizga, qiz esa yigitga qaradi. Kulib yuborishdi. O'qishni bilmaysiz shekilli amaka deyishdi. Keyin qo'llari bilan peshlavhani ko'rsatishdi. Qarang, bu yerda sirkachi bekati deb yozilgan. Siz qayerga borasiz o'zi? Boradigan joyini aytdi. Ular ham bilmaydi shekilli. Atrofga alanglay boshladi. Bir zumda odam to'plandi. Har xil gap-so'zlar yangradi. Nima bo'lib, nima kerak ekan, kim ekan o'zi deb turta boshlashdi muridni. Bir mahal avtobus kelib qoldi. Odamlar bir-birini urib, surgancha o'zini avtobusga urdi. Murid orqada qolib ketdi. Uni boshqa bir oqsoqol ko'rib qolgan edi. Qo'lidan ushlab bir chetga tortdi. Yordam bermoqchiga o'xshaydi. Hushyor bo'lasan. Seni ezishlarga yo'l qo'ymaysan. Hatto otangga ham ishonmaysan. Bu yerda kemasini qutqara olganlargina darg'a bo'ladi. Oxirida puling bormi? Puling deb o'zicha muridga nasihat qildi. Yo'l yo'riq ko'rsatdi. Murid bu qora soqolli odamning shokasaday ko'zlariga qaradi. Ko'rdiki, bu odam shaharning kitobida o'ziga mos sahifa topibdi. O'sha sahifani yirtib olib, cho'ntagiga solibdi. Unga rahmat aytib salomlik tiladi. O'zi bilganicha shayxining iziga tushdi. Go'yo suvga joynamoz solgandek bo'ldi. U yo'l yurgani sari baland-baland binolarning qavatlari kamayib borardi. Daraxtlar silkinib uyqudan uyg'ondi. Gullar ochilib chindan-da ifor tarata boshladi. Betonlar, asfaltlar yorilib qop-qora tuproq ko'rindi. Mashinalar, buyumlar hokimiyatini boy berdi. Tamaddixonalar ikki idishda taom tarqata boshladi. Odamlar bir-birini quchoqlab, rozi-rizochilik so'rashga kirishdi. Kutilmagan ishlar bo'ldi. Murid yurgani sari stollar, hujjatlar, pasportlar, diplomlar, boj va markalar, cheklar, veksellarning ovozi o'chdi. Nihoyat murid xonaqohga yetib keldi. Buni qaraki, murid Alloh deb yorib o'tgan olomon xonaqohning ham atrofini o'rab olibdi. Hayratdan dong qotdi. Bir qo'lida ko'za, bir qo'lida tugun bilan turib qolgan qoldi o'sha yerda. Uni ichkariga taklif qilishdi, hol-ahvol so'rashdi. Eshitishdiki, uzoqlardan tog' qishlog'idan kelibdi. Shayxning ham qishlog'i deb boshlariga ko'tarishdi. Lekin shayx juda muhim mehmonlar bilan xilvatda hozir ko'risha olmaysiz, sabr qiling deyishdi. Murid bir chetga borib o'tirdi. Qishlog'idan chiqqanidan beri boshiga tushganlarni birma-bir xayolidan o'tkaza boshladi. Eshik ochilgan payt murid uzun xonaning adog'ida shayxini ko'rdi. Shayxning ham unga ko'zi tushdi. Uning o'zini emas, oqbuloq suvi to'ldirilgan ko'zani ham ko'rdi. Bir muddat bir-birlariga qarab qolishdi. Murid tushundiki, u oshib kelgan to'siqlar shayxi bilan orasida uzanib yotibdi. Qariga o'tishni odobsizlik deb bildi. Cho'kkalab o'tirishni uddalay olmaydigan siyosatchilar, bankchilar, katta ishbilarmonlar, politsiyachilar, harbiylar, san'atkorlar, mullalar, ulardan keyin tujjorlar, davlat xodimlari, boshliqlar, boshliq o'rinbosarlari. Hatto ishchilar, murid boshini qashib turgan ishsizlarni ham ko'rdi. Shayx o'rnidan turib unga xush kelibsan deya olmadi. Ko'za va o'zining o'rtasida turganlarni bosib o'ta olmadi. Muridning sog'inch haroratini bostira olmadi. Yondi murid. Ko'zani qoldirib xonaqohdan chiqdi. Shayxi uchun duo ham qildi murid. Sotiladigan halovat. Necha yillar o'tib yurtimga qaytyapman. Ichimda sevinch, qo'limda chamadonlar. Aeroportdagi shoshqaloq olomondan qutulib taksi tomon yurar ekanman. Ozginagina terlagan peshanamga halovatning sassiz va sokin
lekin negadir cho'chituvchi qo'li tegindi. Chamadonlari yerga qo'yib, terimni artdim. Xuddi shu payt qo'ng'ir kaltakesak oyoqlarimning uchidan sassiz va sokin, lekin negadir cho'chituvchi qarashi bilan o'tib ketdi. Buni qaraya. Yovvoyi kaltakesak asfalt yo'lda bamayil xotira aylanib yurdi. Ortidan oyoqlarim bilan dupur-dupur qilib uni qo'rqitkim keldi. Shu xolos. Chunki kaltakesak yirtib ochgan ipak choyshabning ostidan butun boshli tabiat jimgina kulimsiray boshlagan edi. Jazirama oftobda qoldim. Atrofimda arilar va pashshalar vizillab uchib yuribdi. Qaldirg'ochlar ovozsiz qanot qoqiyapti. Sal narida majnuntol sollanib turibdi. Yo xudo, hamma narsa qanchalar sokin, qanchalar huzurli. Bu holatimni uzoq davom etgan yurt sog'inchidan keyingi hayratga yo'ygan holda taksiga o'tirdim. Haydovchi o'g'irilib kulimsiradi, so'ng odob bilan so'radi. Qayerga og'a? Haydovchining kulimsirashi kaltakesakdan battar. Tasavvur qiling, na furochkasi bor bu haydovchining, na mo'ylovi. Galstukli, soqoli olingan, kostyum shim kiygan, sochi kaltalangan. Bular-ku mayli, kulimsirashichi. Men ham beixtiyor tabassum qildim va boradigan manzilimni aytdim. Yo'lga tushdik. Teraklar, yangi ekilgan chang bargli chinorlar, akatsiyalar, sambit gullar yo'l chetida tizilib turibdi. Yonimizdan o'tayotgan mashinalar daraxtlarga qo'shilib jimgina menga salom beryapti go'yo. Yana bir marta buni qaraya dedim. Bunday kutib olish marosimi yetti uxlab tushimga kirmagan. Bular men necha yillar avval tashlab ketgan daraxtlar, yo'llar va haydovchilar emas. Odatga binoan ikki tomondagi devorlarga qaradim. Biz avvallari devorlar bilan suhbatlashar edik. Yurtda nimalar bo'layotganini devorlar aytib berardi. Hokimiyat uchun kurash ularning ustida olib borilardi. Ularning rangi insonlarning yuzida aks etadi. Buzishibdi devorlarni. Oldindagilar va orqadagilarni birma-bir uchrashtirishibdi. Buzilgan devorlarning o'rnida birlik va birdamlik sur'atlarini oldirayotgan o'sha sassiz va sokin, lekin negadir cho'chituvchi tabassumlar. Buzilmagan devorlarni ham ko'rdim. Chetida burchagida qizil bo'yog'i xiralashgan cho'tka izlari. Bu xotiralarning ustida konsentratlarning afishalari, mahalliy va xorijda ishlab chiqarilgan mashinalar, lotareyalar, modellar. Taksidan tushdim. Haydovchiga yo'l haqqini berayotib bir necha dollar barmoqlarim orasida qolib ketdi. Hozir haydovchiga bergan pulim avvallari butun boshli boylik hisoblanardi. Uni sassiz va huzurli tabassumi bilan yolg'iz qoldirdim. Darrov sigareta tutatishim kerak. O'zimning tamakini sog'inibman, o'zim. O'zimizni tamakini sog'inibman. Men chet elda yurganimda gazetalarning iqtisodiy xabarlar bosiladigan sahifalari kengayibdi. Burchakdagi do'konchi oqargan sochlariga qaramay birja yangiliklarni o'qiyapti. Do'konini boshdan oyoq xorij jurnallari bosib ketibdi. Bitta gazeta va bir quti sigareta olib qaytdim. Kutilmaganda tanishim uchrab qoldi. Quchoqlab betlarimdan o'pib qo'ydi. Semirib, sochi to'kilib ketibdi. Yaltirab turadigan matodan tikilgan ikki oyog'i tugmali kostyum shim kiyib olibdi. Qizil galustukka qizil ro'molcha. Turgan joyida o'tgan yillar haqida so'z boshladi. Men ketgandan keyin yurtga jazirama issiq bostirib kelibdi. Odamlar soya qidirib qolibdi. Tangadek soyaga ham rozi emishlar. U esa o'ziga salqinlaydigan joy topib olibdi. Mendan DRT'da Davlat rejalashtirish tashkiloti, Turkiyaning iqtisodiy ijtimoiy rivojlanishini tezlashtirish bilan shug'ullangan tashkilot. 1960-2011 yillarda faoliyat olib borgan. Mendan DRT'da ishlamayotganimni so'radi. Unga bilimim va dunyoqarashimni kengaytirish uchun dunyoning eng rivojlangan davlatiga borganimni aytdim. Universitetga o'tgan bir nechta do'stimning ismini tilga oldim. Doktoranturani tugatish kreditini to'lashyapti ekan. Hamma qanaqadir lavozimni egallabdi. Eksportdan tushum ko'payibdi. Kinoda yulduzlar tizimi barbod bo'libdi. Yana og'zim bir qarich ochiq. Qulog'im mashinalar motorining ovozida. Mashinalarning motoridan ovoz chiqmayapti. Signallari ishlamayapti. Piyodalar qizilda to'xtab, yashilda o'tyapti. Tanishim bilan xayrlashar ekanman, egilib quloqimga pichirladi. Kim biladi qancha dollar olib kelgansan? Shuncha yildan beri pulni rosa bosgandirsan. Shunday huzurli muhitda behalovat bo'lib asta qadam tashlay boshladim. Onamning oldiga bora qolay, tezroq uyimga boray. Onam Ilhon, Ilhon deb yig'lagancha bo'ynimga osildi.
Kelishimga somsa pishiribdi, xonalarni lavanda hidiga to'ldiribdi. Menga cheti ingichka chinni finjon olibdi. Opam uning turmushi haqida gaplashyapmiz, me'mor kuyovimiz bir kurort loyihasiga sherik bo'libdi. Opam kitoblarini menga qoldiribdi. Otamning vafotidan keyin universitetni tashlab ketibdi. Yaxshi ham tashlab ketibdi. Aks holda 1402 ga to'g'ri kelishi mumkin ekan. 1402 sonli harbiy holat to'g'risidagi qonun. Turkiyada 1980 yili 12 sentyabrda yuz bergan davlat to'ntarishidan keyin ko'plab davlat xodimlari, xususan universitet o'qituvchilari shu qonunga binoan ishdan bo'shatilgan. Kechqurun ona bola divanda o'tirib olib televizor tomosha qildik. Onam meni uylantirish haqida gapni aylantirayotganida men yangiliklarga berilib ketibman. Bosh vazirning bir obyektning ochilishidagi ishtiroki, bosh vazirning bir delegatsiyani qabul qilishi, bosh vazirning prezident bilan odatdagi uchrashuvi, bosh vazirning bir masala bo'yicha bayonoti, bosh vazirning hurmatli rafiqasining bir vaqf filialida ayollarga ma'ruzasi. Kechasi tushimda otamni ko'rdim. Professor Osim Beyni. İkimiz ham talabalik paytimizda bir muddat qolgan madrasani, madrasa qoshidagi yotoqxonani birgalikda aylandik. Menga madrasa hovlisidagi anorni ko'rsatdi. Ilhom, mana shu yerda, mana shu anorning tagida dasturxonimizni yozib, iftorni kutardik dedi. Boshqa muqobili yo'q deya javob qaytardim otamga kulimsiragancha. Xafa bo'layotgani aniq. Shundoqqina ko'zlaridan ko'rinib turibdi. "Xo'sh, nima qilasan?" deb so'radi qat'iy ohangda. "Hech ikkilanmay" dedim. "Siyosat bilan shug'ullanaman. Buning uchun hamma narsa tayyor, shunday emasmi? İlmiy martabam, xorijda orttirgan tajribam, til bilishim, sizdan menga meros qolishi kerak bo'lgan liberal o'tmishim." Boshini egdi, yig'lagudek bo'ldi, titroq ovozda gapirdi. "Bilasanmi, Ilhon, men xorijga amal taqal ketganman. G'isht qolibdan ko'chib bo'lgan. Albatta bilaman, qaytishingizda gitara, brilliantin va bitta mashina olib kelgansiz." Tushimda otam bilan zamonaviylik va konservatizm haqida rosa suhbatlashdim shekilli, aniq esla olmayman. Lekin otam bilan suhbatimizning bir qismi xayolimdan hech ko'tarilmayapti. Ruhimning bir parchasini sotib, saylovda qatnashsam nima bo'ladi dedim. "Qanaqa saylov?" so'radi otam. "Sen yo'lingni belgilab olmaganmiding?" "To'g'ri otajon, yo'limizni belgilab olgan edik, biroq men xorijda yurgan paytimda bu yo'lni bekor qilishibdi. Yagona yo'l degan narsa qolmabdi, to'g'rirog'i yo'l yo'q. Ochig'ini aytganda yo'lsizlik hukm suryapti." Turkchada korrupsiya ma'nosini bildiradi yo'lsizlik. Keyin o'sha madrasa g'oya uchun umrini bag'ishlagan Karim Murod og'alar, Sayyid Foiqning so'nggi qushlar hikoyasi. Sayyid Foiq Abbasiyoniq 1906-1954 yillarda yashagan turk yozuvchisi. Qildog'igacha halovatga ko'milgan muhitda qaytadan DRT'ga qaytish haddan ziyod bezovta qildi meni. Jurnalistlar dinchilar haqida yozayotgan edi. Parlamentda 4 fraksiya birlashdi. Murod og'aning oldiga kelibmanmi? Demak, mening ham qismatim bor. Bu odam butun umr haqqini yetkazishga harakat qildi. Hamma narsa sotiladi. Piyesasi sahnalashtirilganida allaqachon o'lib bo'lgan edi. Ortida bizni qoldirdi. "Xo'sh, biz kimmiz?" Xuddi shu narsa ter to'kishga arziydi. Bu mavjudlik uchun kurash bo'lishi mumkin. Bu birlik, birdamlik muhitida, bu halovatli ko'chalarda biz kimmiz deb hayqirish behalovatlikni keltirib chiqarishi mumkin. Men o'tirgan sohil kafesida sarkash bir chumchuq chug'urlab yuribdi. Xuddi shu lahzalarda chiqarishni rejalashtirganim jurnalning nomini topgan edim. Vulqon kabi otilib o'rnimdan turdim. Shu tezlikda kitob furushlar rastasiga bordim. Bir kunda nechanchi marta buni qaraya deyapman o'zi. Men yo'qligimda butun jurnallarni chiqarib bo'lishibdi. Rastalarda, vitrinalarda joy qolmabdi. G'alati, jurnal chiqarish ham biznesga aylanibdi. Qo'limga olgan jurnallarning sahifalarida yangi chiqadigan jurnallar haqida e'lonlar. Bu galchindan ham sigareta tutatdim. Muqobili yo'qmi? Buni shayx hazratlari bilishi mumkin. O'zi yurtga qaytishim bilan xonaqohga borishim kerak emasmidi? Tezroq harakat qilishim kerak. Aks holda halovat bilan aytilgan azon, halovat bilan tanovul qilingan taom, halovat bilan berilgan ovoz. Juz atirguli. Birinchi bola bir tegirmon qurgan edi. Barmoqdekkina suvni novga burdi. Suv novdan tushib, charxpalakni aylantirar,
Charxpalakdan sachragan tomchilar kipriklariga qo'nardi. Keyin esa loydan eshak yasadi. Eshakning ustiga kunjut donasini qo'ydi. Bu nima dedim. Keksa odamning eshagi deya javob berdi. Ustidagi kunjutchi oppoq tishlarini ko'rsatib kuldi. Bug'doy qopi. Ko'zlarida porlagan sevinch uchqunidan boshim aylanib ketdi. Lekin keksa odamni ko'ra olmayapman dedim. Kulimsirashi qahqahaga aylandi. Atrofga qaradi. Menga bilintirmaygina ozroq loy oldi. Qo'llarini orasiga yashirdi. So'ng eshakning orqasiga jimmitdek loy quyib shunday dedi. Mana bu esa chol. Ana shu loyda bir inson yashirin ekaniga imo qilgandi u. Tegirmonga yana bir bor qaradim. Tomi tekis, loy suvoqli suv tegirmoni edi. Atrofida majnun tollar, teraklar, namataklar, dolanalar. Yovvoyi atirgullarning ifori orasidan o'zimga yo'l ochib, suv tomonga qadam tashladim. Tubida oppoq toshlar porlagan, tiniqqina muzdekkina suv. Chida olmay, suv bo'yiga cho'kdim. Poyabzalimni chiqardim, shalvarimni pochasini qayirdim, suvga tushdim. Bir zumda yalpiz qulupnay, qorag'at va shularga o'xshash ming turli hidlar. Quyosh nuri, kabutar qanoti, qo'zichoqlarning marashi, kiyikning cho'chishi, arining g'ung'illashi. Yetti rangli kamalakning ichiga tushib qoldim. Bir hovuch suv olib, yuzimga sepishim bilan har tomondan zikrlar eshitila boshladi. Suvga qaradim va bolamning yuzidagi ifodani ko'rdim. Bu ifoda, ya'ni u yerda ham yashirin ham namoyon bo'lgan narsa, ya'ni azaldan beri biz bilgan narsa, keyin yodimizdan ko'tarilgan narsa, atirgul yaprog'i, ifori, rangi, tanasi va tikani bilan bizga tushuntirgan, biroq bizda ziyodrog'i asli bo'lgan narsa. Bola bilan birga tegirmonga kirdik. Cholning bug'doyi tortishga kirishdik. Toshlar orasiga tushgan har bug'doy donasi bu dunyoda boshidan o'tkazgan qisqagina mojarodan hikoya qilardi. Men ham o'z hikoyamni so'zlay boshladim. Shayxim meni bir tog'da topgan edi-ku o'shani. Yoniga o'tqazib, muborak qo'li bilan yelkamni silagan, qalb ko'zimni ochgan edi. Keyin esa meni postakka loyiq ko'rgandi. Undan keyin nimalar bo'lgani kitoblarda yozilgan. Shayximning qo'lidan tutib, uning ulug'vor nazarini meros qilib olmaganmidim? Qani qayerda nazar tashlaganimni ko'ruvchi o'sha nigoh, shayxim muborak barmog'ini tilimga surtganida haqni so'zlay boshlamaganmidim? Qani o'sha so'zlar, o'sha zabon, sukut saqlamoq munosib ekan. U nutqning sababi ne edi? Odamlar atrofimni o'rab olgan, olomon og'zimga qaraydigan bo'lgan edi. Quyosh ko'ksimning tuklariga muhrlagan oqlik ipaklarning ostida sarg'aydi qoldi. Qanchalar to'lishgan, yaltillagan yuz. Bu dumboq barmoqlar menikimi rostdan? Naq 100 kilolik tana. Tegirmonga kapalaklar, dala sichqonlari, nozli musichalar, mehnatkash xachirlar, yetim yesirlar, tanasiga sig'maydigan yigitchalar, yonoqlari ol kelinlar, qarzdorlar va haqdorlar, nekbinlar va badbinlar, bemorlar va sog'lar, o'g'rilar va to'g'rilar kirib chiqayotgan edi. Bolaning ruxsati bilan sog'larni qo'yib, bemorlarni ishlari yurishmayotganlarni, hatto bir kuni ham baxtiyor bo'lmaganlarni, o'g'rilarni, takasaltanglarni bir chetda qolib ketganlarni, baxtiqaro xafalarni men kutib oldim. Yuklarni ko'tardim, dardlarga quloq tutdim, ko'z yoshlarini artdim, oyoq kiyimlarini tozaladim, erkaliklarini ko'tardim. Bo'yni egiklarning bo'ynini rostlashga, yuragi parchalanganlarning yuragini davolashga urindim. Terim tomchilagan tuproqlardan oxir-oqibat yoqimli iforlar tarala boshladi. Bir laylak kelib boshimda uya qurdi. Sukkanga tilsiz, so'kkanga tilsiz, urganga qo'lsiz bo'ldim. Mag'rur qalbni yumshatdim. Alif qaddimni dolga o'zgartirdim. O'sha payt bola bir tutam loyni qo'limga tutqazdi. Ikkinchi bola o'sha yalpiz isli suv tog'dan inib vodiy bilan uchrashgan joyda bog' barpo etgan edi. 7 nav olma, 7 nav nok, yana shuncha olcha gilos, o'rik, yong'oq yetishtirgan edi. Anjirlardan bol tomardi.
O'tgan ketgan kuppa kunduzi xohlagancha meva oladigan boqqa yetib kelganimda ikkinchi bola tut shinnisi qaynatayotgan ekan. U kichkinagina qog'ozga botana suv quyib, somon cho'p bilan aralashtirar, dambadam qozonchaning tagiga uflardi. Salom berib yoniga o'tirdim. U meni shinni bilan mehmon qildi. Shu pastak olmaning mevasi qalbi qorayib ketganlarga, mana shu qora gilos marhamatdan mosuvolarga, shu sersuv shaftolilar ibodatu toatdan uzoqlarga, shu zardolilar murodi hosil bo'lmagan bebaxtlarga, bu asalu anjirlar mol mulk ko'zini ko'r qilganlarga deya daraxtlarni birma-bir aylandik. Hatto men ham o'sha barmoqchalik suvning chetiga ikkinchi bola bilan birga somon cho'plarini bu yong'oq, bu gilos deb ekib chiqdim. Endi shamolning so'zlarini tushunayotgan, chumolilarning aytganlarini eshitayotgan edim. Xon qizi o'riklar pishsin deya g'ung'illar ekan, buni ham bilib oldim. O't o'rdim, sug'ordim, chopiq qildim, tunning qora chodiri ostida yulduzlarni sanadim. Yaproqlar, gullar, maysalar, qo'ng'izlar, suv, havo, tuproq, tog'lar, toshlar, bo'rilar, qushlarning ustiga tortilgan yopinchiqdan mo'raladim. Ichimda so'ngan otashdan qolgan birgina uchqun porladi. Ishq olovi qalbning muzlarini eritdi. Bu shifo bog'ining egasi bo'lmuş bola bilan xayrlashib ketar ekanman, u menga kichkinagina somon cho'p hadiya etdi. Barmoqcha keladigan sapsariq ingichka somonchuq. Uchinchi bola suv vodiyini boshdan oyoq aylanib o'tgan yassilikda shahar bunyod qilgan edi. Qo'lidagi uchlik tayoq bilan tuproqda chiziq tortib yo'llar ochar, bu cho'llarning chetiga to'rt burchak shakllar chizib, bog'laru tomorqalar, bozorlaru do'konlarni belgilardi. Kechasi allamahalda shaharga kirib keldim. Ko'chalarda na qo'riqchi bor, na askar. Hech qaysi uyning eshigiga qulf osilmagan. Shahar ahlining ustiga kechayu kunduz rahmat yog'ayotgan edi. Har mahallada bitta maktab bo'lib, har bir odam talaba edi. Biladiganlar bilmaydiganlardan mas'ul, kuchlilar kuchsizlardan javobgar edi. Dardmandlar dardi uchun g'am chekmas, bedardlar salomatligi bilan maqtanmas edi. Odamlarning qo'lida pul, konvertlarning ustida marka yo'q edi. Hech kim amir emas edi, ma'mur ham yo'q edi. Bu shaharning bir darvozasidan kirib, narigisidan chiqquncha bilganlarimni unutdim. Unutganlarimni esladim. Bor bo'lgan, borligim yo'q bo'lgan, yo'qdan bor qilingan edim. U yerda bizga tayyi makon nasib bo'ldi. Tayyi makon tasavvufda karomatgo'ylarning bir joydan boshqa joyga qisqa vaqtda borishi. Sallamning orasiga suqilgan qatlam-qatlam atirgulni, ya'ni undan taralayotgan iforni o'sha ozgina balchiqqa qo'shib barmoqdek keladigan somonchuq bilan aralashtirdim. Bu kimsasiz tog' boshida shu xonaqohni tikladim. O'sha bolalarning nikohlari, tabassumlari, yuzlari, so'zlaridan yig'ilgan ne bo'lsa, hayotimning ushbu oxirgi juziga, shu oppoq sahifaning chetiga muhrlandi. Asrorimning asli shudur.